Oradan biriler. Ne ma buldu? Ne ma buldu kızım? Sinan. Vay bala. Sinan. Ha buldu. Sinan. Ay görmüşsün bala. Serdar kurtar. Ne buldu bala ya? Doğrusu ne diyeyim? Azade, iltimas. Çün beni. Seni muhabbetin nefretke eğlenişini koklamayayım ben. Ya başkasını yaktırıp kaldı. Doğru çün. Ota onumge karşı var almayayım. O zaman kıynalıp git. Bo'ldi, ketdik. İşlerin hammasini hal qildim. Tinchlikmi? Nega siqilib qoldingiz? Ha, o'zim shunchaki. Tinchlikmi nima gap? Tinchlik. Bitdimi ishlaring? Ha, bo'ldi, ketdik. Ketdingmi? Ha, aytgancha. Ana yozuvchi qiz oldiga ham kirib chiqaylik. Juda ham 2-3 kundan beri qo'ng'iroq qilib sizni so'rab qo'ymayapti. Yozuvchi qizning nima ishi bor ekan menda? Bilmadim, borsak bilamiz-da. Qayoqqa boramiz? 3 kundan beri qo'ng'iroq qilib qo'ymayapti. Kirib o'tamiz ishxonasiga. Bo'pti, yur, ketdik. Assalomu alaykum. Bu qizimiz ijodkor qizlarimizdan Madina. Yaqinda uning hikoyalari chop etilgan. Hozirgi kunda katta bir ishga qo'l urgan roman ustida ish olib boryapti. Siz bilan tanishib, sizdan ko'p narsalarni o'rganish orzusida. O'zlaringiz gaplashib tanish bo'lasizlar. Rahmat. Keling, marhamat, o'tirib oling. Hayron bo'layotgan bo'lsangiz kerak. Nega meni chaqirdi deb? Bilasizmi, Jasur Azimov, sizni juda ham ko'p izladim va nihoyat uchrashdik. Siz bilan uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Kelganingiz uchun rahmat, katakon. Menda biror ishingiz bormi? Menga yordamingiz kerak. Men yosh ijodkorlardanman. Meni sizga qanday yordam tegishi mumkin? Yozuvchi yoki ijodkor bo'lmasam, siz meni kim bilandir adashtiryapsiz. Nima desam ekan sizga? Menga hayotingizda bo'lgan voqeani aytib bersangiz degandim. Tushunmadim. Men sizga qaysi voqeani aytishim kerak? Keyin yozayotgan saringizni menga nima aloqasi bor? Bilishimcha, muhabbatingizga erishish uchun ancha-muncha to'siqlarni yengib o'tibsiz. Bu albatta hammaning ham qo'lidan kelavermaydi. Buni o'zingizdan eshitsam degandim. Sizni ranjitib qo'ydim nazarimda. Men sizni tushundim. Men boray, yaxshi qoling. Hey, Jasurboy, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sizmisiz, charchayapsizmi? Ko'rib xursand bo'ldim. Rahmat. Mashavonni uchirdi bizga taraflarga kelib qopsiz. Madina degan bir qiz chaqirgan ekan. Ha, Madinami? Ha, juda ham yaxshi. U adashmasam bir roman yozayotgandi. Shunaqa dedi. Muhabbat va nafrat edi nomi. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi, opa? Qizim. Ajrim tugadimi? Ha, tugadi, oyijon. Tugamasa ham men ular bilan hech qachon yasholmasdim boshqa. Bolalaringning taqdirini o'yladingmi? Ikkita bolang otasiz. Yetim bo'lsa-da. Hammasiga chidashim mumkin. Lekin xiyonatini hech ham kechira olmayapman, oyijon. Rahmat. Nima qilib turibsan? Jiyanlaringdan xabar ol. Bu itdan tarqagan u dunyo bu dunyo odam bo'lmaydi. Kichik bir laxotikni qancha qilmat tarbiya. It bo'lur. Eshak bo'lur. Bo'lmas aslo odamiy. Shunday ikkita guldek farzandni seni o'ylamagan erkak erkak bo'la oladimi? Dada, men o'zim bor gaplashib kelay. Hali sen ham bormading gapkarlashadigan. Opangni oldiga chiqib jiyanlaringga qara. Biroqa. Biroqa. Hammasi aqlli bo'lib ketgan bolalarimiz. Qizim yaxshi qiz bo'lsa, qaynanasini yuziga tik qaramagan bo'lsa, bolalarga yaxshi tarbiya bergan bo'lsa, bu nomard nimaga qizimga shuncha zug'um o'tkazdi otasi? Qizim, siqilma. Unaqa nomard siqilishingga arzimaydi.
xavotirlanma. Hammasi yaxshi bo'ladi, qizim. Hamma ayb o'sha iflosda. Siqilmang. Qizimizda ayb yo'q. Choyxonani oldidan o'ta olmayman. İkide adam tikilip karab dursa yüzge karalmayman. Ama öyle. Bu yam sınavlı dünya. Xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi. İltimos. Men deb siqilmanglar. Oyjon, yig'lamay bo'ldi. Hammasini kechirsam ham. Oyi, xiyonatlarni kechira olmayapman. Boshimni yegib qo'ydilaring. Dadasi. Dada. İşte sekin sekin ketyapti, yaxshi. Hammasini joylashtiringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Yaxshimisiz, jasrasizmi? Xo'sh keldingiz. Yaxshimisiz? Rahmat. Yana kelibsiz-da? Menga yordamingiz kerak. Vaqtingiz bormi? Marhamat. O'ylab ko'rdingizmi? Menga yordamingiz tekkanida juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Yozmoqchi bo'lgan asarim men uchun qo'lma-qo'l bo'lgandan ko'ra ko'proq ibrat bo'lgan yaxshiroq. Ibrat bo'ladigan nimani gapirib berishni ham bilmayman. Bosib o'tgan yo'lingizni albatta. Bosib o'tgan yo'lingizda juda ko'p to'siqlarga duch kelgan bo'lsangiz kerak. Bu to'siqlarni yengib o'tib baxtli bo'lish oson bo'lmagandir. Yozmoqchi bo'lgan asaringizning nomi nima? Muhabbat va nafrat. Nega aynan muhabbat va nafrat? Bilasizmi? Bugungi kunda yoshlarimiz muhabbatni yirmak qilib, arzimagan bahonani nafratga dastak qilishadi. Bilsangiz, nafrat kuchli muhabbatning cho'kindisidir. U har safar qalbda qo'zg'alganda, o'sha muhabbatning ilk bergan totini tuyaveradi. Muhabbatcha. Muhabbat bahor bulutiga o'xshaydi. U kutilmaganda kelib, qalbni ishg'ol qiladigan bahor yomg'irini eslatadi. Ammo sen orzu qilgan narsalar hammasi ham baxtli yakun topavermas ekan. Muhabbatga erishding degani baxtli bo'lding degani emas. Nima siz? Sevarani uchratgan kunlarim men uylanish arafasida edim. Taqdirim bunchalik tez o'zgarib ketishini umuman kutmagandim. Iroda, telefonni o'chirarsan balki? Do'konga yangi ko'ylak kelibdi. Shuni ko'rib o'tiraman. Borib ko'rishim kerak ekan. Mana buni qarang chiroyligini. Tam tam tam. Men bilan qiyimiz portlash shunchalik. Tasavvur qiling, ustunda juda ham chiroyli ko'rinadi. Bunaqa ko'ylak tiqilib yotdi hamma joyda. Tiqilib yotmagan, bitta qolgan. Borib olmasam bo'lmaydi. Bir safar xo'p deng. Mendan ham muhimmi shu narsa? O'zi bitta bu ko'ylak, borib olmasam sotib yuboradi. Men borib kelaman, xo'p, siz o'tirib turing. Kelaman, zerikmang. Menga qara. Endi meni tinch qo'y. Sen nimanga noz qilasan? Qiz bolamidinki noz qilasan? Seni o'ylab gapirdim. Yoki u bu kimni topib oldingmi? Biz ajrashganmiz. Sizi bo'lsa oilangiz bor. Sharmanda qildingizmi? Sharmanda qildim. Sen meni sharmanda qilding, ishxonamga suddan yuborgan qog'ozlaring bilan. Bas qiling. Agar siz bolalarini pulini nazar tutayotgan bo'lsangiz, sizdan menga umuman hech narsa kerak emas. Tushundingizmi? Menga qara. Sen arizangni qaytarib ol. Bolalari kerak bo'lsa o'zim boqib olaman. Balki bir imkon berarsiz. Hamma ham adashadi. Adash ba'zida kechirilmaydigan xatolar bo'ladi. Xatolar saboq bo'ladi. Va'dalar tuzoq bo'ladi. Beginalarning suhbatini eshitish yaxshi emas bilsiz agar. Unda pastroq ovozda gaplashish kerak edi. Hech kimni deb ko'z yosh to'kmang. Ko'z yoshingizga arzimaydi. Arziganda yig'latmas edi. Shunday vaqtlar bo'ladiki, arzimagan odamlar uchun ham ko'z yosh to'kar ekansan. To'kilgan ko'z yoshlari uchun albatta javob beradi. Chiroyli sabrdan keyin go'zal kunlar keladi, ishon. Ishonch. Oy. Uzr, yordam kerak emasmi? Mm-hmm.
Oğlum, biz dedeyim bile maslahatlaşıp, toyunu tizletmekçimiz. Doğru mu dedesi? Şunday. İradegi keletken soğuçlar kub bunu bilesin. Oye, bilesiz. Boladigen işini bugün yaşadın. Kat iş başlap koygen ben. Yaşı devam et yaptı. Kola verse, iradeyim okuşun tüketi olsa, hemimizgi yaşıydı de. Senlerge kalsa, yüre verselerin. Oyen külge kılıp, umurunu utkazıp, yüre veresenler. Hocam, ben endi iş başlayayım ben. Çıralık et yaptı. Birikti ricalarım var. Ricalarınızı şundağım. Hammasını devam ettire orasız. Bana, dede izan bizge uylengen de, ricaları buzulmadı. Ha, kirli koldan çoğu içip otursan. Ben endi oğlum, uylanış, üy alış degeni yemez. Ha. Sen endi yaş balayamazsan, anık cevabını ait buldu. Endi kız bolamaz manu, dadam men javobini aytadigan ko'ramiz, vaqt kelib qolar. Ish qolib ketadigan narsa emas. Mana men o'qishni tugatyapman. Restoranga o'zim qarab turaman. Endi qolaversa, meni ham o'rtoqlarim bittadan bolali bo'lishdi. Ya. Gap yo'q ekanda, oyijon. Mana dada tayyorki yo'q. Yo'q, yo'q, faqat sizdan keyin. Hay dada, sen aittim ha, kız tuğa edip, siz oğul deyip tırvaldiz. Assalamu alaikum, Sevar apa. Salam. Sizi sorap gelişti. Kaysı firmayken? Ama ile uzun gepleşim an. Kızlı, bu işlerini ahır geç tüket koyulisli. Tinçliyim ha, kayfiyat diziyo. Biraz çarçadım şekilli. Xullas bugün katta banket bor. Yusbek hoja aytganidek, bu dargohdan hech kim norozi bo'lib ketish kerak emas. Hammangizga ishonamiz, o'ylaymanki hech qanday muammosiz o'tadi. Hamma ishga. Xo'p. Hozir ayni vaqti. Mavsum boshlanmasdan restoranning pardalarini almashtirish kerak. Ha, aytgancha, yo'l narigi tarafida atili bor. Ertaga chiqib ko'rarman. Nima uchun ertaga? Bugundan qolmasin. Jasur aka, sizni bitta bola so'rab kelibdi. Kim ekan? Kela qo'ykam, ke. Shu bola. Assalomu alaykum. Assalom. Shu restoranning direktori siz bo'lasizmi? Ha, menman. Shu restoraningizda ishlamoqchi edim. Iya. Nechiga kirding? 14 ga. Nechinchi sinfda o'qiysan? 8-chi sinfda. Maktabga borasanmi? Ha. Ota-onang ham bormi? Ha, borlar. Pul berishadimi? Ha, berishadi. Nima uchun ishlamoqchisan? Endi hamma o'rtoqlarim telefoni bor, Telegram, internetlarga pul tashamoqchiman. İsmin nima? Bahodir. Bahodir. Sen hozir o'rtoqlaringga e'tibor berma. Yaxshi o'qish haqida o'ylagin, xo'pmi? Xo'p. Darslaringni a'lo darajada bajargin. Yaxshi o'qib, yaxshi inson bo'ladigan bo'lsang, mana shunaqa restoranni boshqara olasan. Xo'pmi? Xo'p. Faqat hozir yaxshi o'qigin. Bu yoshlik davringni behudaga o'tkazma, tushundingmi? To'g'rimi? To'g'ri. Kuzatib qo'yinglar. Omon bo'lgan. Senga o'xsharkanmi? Yo'q. Xuddi o'zing. Bo'pti aka, yuring deb ichaylik. Hamma tayyormi? Ha, tayyor. Narsalaringni soldim, hech narsa qolib ketmadimi? Meni qizim tushligi tayyor, sumkasini olib chiqsa solamiz, xo'p. Xo'p. Meni o'g'lim odobli, qizim aqlli. Bugun meni xursand qilasizlarmi, maktabga bora? Oyjon, sizni o'qituvchim chaqirgandilar. Yaxshi gap eshitaman, ish qilib. Ketik bo'lmasam. Qalaysan o'rtoq? Qalaysan? Nechki ilosan? 60. Voy, voy, namus bo'lsa. Qanday nima? Sen ovqat yemayman. Nima? Ko'chirishga. Daftaring berib tur, ko'chirishga. Chunki sen menga kitobini berding. Tezroq bo'l. Men ol. Qani, u vazifasini qildingmi? Yo'q. Men yaqinda kinoda o'ynadim. Yo'q, Rostammi? Qanaqa kino? Ko'rasan, chiqadi hali. Shuni qotirmagin, voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Uyga vazifa nima edi? Oybek, tenglama ishlash, ustoz. Yaxshi. Hamma darsga tayyormi? Ha, tayyor ustoz. Vazifalar bajarilgan. Bajarilgan. Marhamat, boshladik. Birinchi bor ko'rganda ko'zlaringdan, birinchi bor tekanda sochlaringdan, senga jonim beray, senga qalbim beray, senga jonim butun dunyoni olib beray.
seni qoşlaring ko'zlaring lablaring seni yuzlaring qo'llaring hidlaring yagona go'zalim hayotim mazmunim meni borlig'im meni dunyoyim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldim. Mangami bu gullar? Ha, senga. Oh, zo'rku. Malikasin kutotgan shahzodaga o'xshaysiz. Rahmat. Tinchlikmi, gul ko'tarvapsiz? Uydagilar to'yini tezlashtirmoqchi ekan. Bugun uylariga o'zi oyim bilan opam borgan bo'lsalar kerak. Roziligimni olmoqchimisiz? Nima, rozi bo'lmasligim ham mumkinmi? Qiz bolaning nozi bor. Kattalar nima deysa shu. To'g'ri. Ushlab oling gulimmi? Nima, sen jim turasanmi? So'rasalar, aytaman. Jasur akani yaxshi ko'raman deb. Bo'ldimi? Asandan so'ramay berib yuborsa nima qilasan? Ota-onang meni yaxshi bilsa, so'rab ham o'tirmaydilar. Shunda telefonda gaplashgan vaqting bo'lmaydi. To'ydan keyin qayerda yashaymiz? Albatta biznikida, ota-onam bilan. Alohida yashamaymizmi? Hozirdan shunaqa demagin. Ota-onam yaxshi odamlar. Jasur aka, meni tushunmadingiz. Alohida yashasak, bir-birimizni tushunsak, bir-birimizni yaqindan bilsak yaxshi bo'lardi demoqchi edim. Mayli, restoranga joy buyurtirib qo'yganman. Yaxshi, boraylik. Mayli. Yur. Gulimni yaxshilab ushlang. Yo'l-yo'lga paynatga ham kirib o'taylik, xo'p? Telefonim o'chib qoldi. Aka, mana shu nomerga pul tashlab yuboring. Xo'p. Puling kamku, ukam? Shu yoshingda kim bilan gaplashardin? Kim bilan gaplashardi? Sevgani bilan-da. Yo'q, dadamga qo'ng'iroq qilmoqchi edim. Oyim kasal bo'lib qoldilar. Nima? Dadang uzoqdami? Yo'q, orqa mahallada yashillar. Nimaga borib aytmaysan? Bordim, eshikni begona odam ochdi. Qayt kelsang oyog'ingni sindiraman dedi. Oyim kasal bo'lganlari uchun dadamga qo'ng'iroq qilib, bir kelib keting demoqchi edim. Mana shu pulni shu bolaga tashlab yuboring, xo'p? Xo'p. Ukam sen xavotirlanma, dadang albatta keladi, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Bora qol endi. Bolaga ham pul topish yo'lini o'rgatib qo'yishadi. Ayo'y, unaqa emas. Opa, oling. Ichdim. Rahmat. Endi gapni indallosiga o'tamiz. Ha, qani, ayting. Dilbarxon, siz bilan biz anchadan beri qadrdonmiz, to'g'rimi? To'g'ri, opa. Taqdir nasib qilgan bo'lsa, ha. Farzandlarimiz boshini bitta qilib qo'ysak. Voy, hali irodani o'qish bitmagan-ku. Ha, endi bitmasa bitkazamiz. Tengi chiqsa tekin ber degan gap bor. Ha? Ha? Yo, meni bilmaysizmi? Voy, nimaga unaqa deysiz? Ishonaman, opa. Ha, rahmat. Yoshlarni bilasiz-ku. O'z bilganimcha yashasam, o'qishni tugatsam deydi. Jasurjon bilan kelishib olganmisiz? Kecha to'yini boshlaylik desam, u ham o'qishni tugatsin, onam deydi. Ha, Jasurjon o'zi ham o'qiganda, irodani qiynalmasin deyatgan. Opa. O'g'lingiz juda ham aqlli bo'ldi. Ha, rahmat. Mayli, ukangiz kelsinlar. Bir maslahatlashaylik, bir qarorga kelaylik. Aytadilar u, maslahatli osh tarqamas deb. Dilbarxon, qancha kerak bo'lsa kutamiz. Biz tomonga hal qilarsiz. Xo'p, opa. Men siz taraf, siz taraf. Qani ilohim, men. Osh tayyor edi, opa. Boshqa payt. Shu uyda katta-katta to'ylar bo'lsin. Farzandlarimiz baxtli bo'lishsin. Ilohim, orzularimiz ushalsin, ushalsin. Ilohim, Alloh akbar. Iroda, Labiyojon. Jasur oyisi sovchi bo'lib kelishini bilarmiding? Bilardim, aytgandilar. O'qishim bor. O'qiyman. Qolaversa siz bilan dadam nima desa shu, menga farqi yo'q. Oyim ham ko'ningni qarang, chiroyliligini. Sen qizcha, shu qo'lingdagi zormandani qo'yasam yoki yo'qmi? Mam ko'yni yoqdim sizga. Ertalabdan kechgacha tingir-tingir-tingir-tingir. Oyi. Uşa. Voy menga. Qani qani. Yosh menga. Ber. To'g'ri gaplashamiz. O, bayram zo'ru. Nimani shoyapsizlar? Iradan unlashtirding?
Nimalar deyapsan, hazlashyapsanmi? Kimga unashtiriladi? Voy, yosh ko'rgan yigitiga unashtirdi. Yosh ko'rgan yigiti bormi Iroda? Ha? Bilmaysanmi? Hamma biladi-yu, sen bilmaysanmi? Iroda nimaga menga indamagansan? Yur tashqariga chiqaylik, senda gapim bor. Shu yerda gapiraver, dugonalarini yashiradigan sirim yo'q. Men seni sevishim bilarding-ku. Nima deb qo'ydi? Taram. Men senga va'da berganmidim? To'yimi yaqinda. Yo'q bo'larmiz. Men seni yaxshi ko'raman. Seni hech kimga bermayman. Sochlarni qaytar. Menga qara, Timur. Tomi ketganmi yo boshingga nimadir tushib ketdimi? Hech qachon unutma. Sen faqat men bilan baxtli bo'lasan. Seni hech kimga bermayman, tushundingmi? Hech kimga. Iroda, nima qilarding uni hammadan oldin uyaltirib? Bore, sen qolidan yaqin o'tmagan. Mashkalat yo'q undan ko'ra. Ey, kerak emas menga shkalating. Hurmatli talabalar, hamma darsga tayyor. Albatta. Assalomu alaykum. Tozalab arting. Xo'p bo'lar. Va alaykum assalom. Ehtiyot bo'ling. Bugun katta banketimiz bor. Mijozlarga yaxshi qarashimiz kerak. Xushmuomala bo'lishimiz kerak. Shunga qarab mijoz orttiramiz, xo'pmi? Tushunarli. Bola yaxshimisizlar? Nargiza, mana bu yonimizdagi ateliyedan xabaringiz yo'qmi? Ishingiz tushmaganmi? Taniman, lekin hech ishim tushmagan. Yaxshi tikishadi-yu, lekin ko'p kechozib yuborishadi. Ilhom aka, o'z nima tiktirmoqchisiz? Pastdagi pardalarni almashtirishimiz kerak. Ilhom aka, mana opam dizayner, ateliye texlari bor. Xohlasangiz gaplashib ko'raman. Unda opang chaqirsang bo'lar ekan. Bir kelib maslahatlashib ketsinlar. Bo'ldi, bo'ldi, men gaplashib ketaman. Bugun shu ish bilan shug'ullanging, xo'p? Xo'p bo'ladi. Bugundan qolmas. Xo'p, xo'p. Assalomu alaykum, ayjon. Va alaykum assalom. Ayjon, yaxshimisiz? Ha, yaxshi keldingmi? Kayfiyating yo'qroq? Ayjon, sizga yangiligim bor edi. Uning o'rgilsin, ayt bo'ladi. Ayjon, sochlikka borasizmi? Voy, kimga? Ahali mani o'qishim bor deb bahona qilarding-ku, bolam. U qiz begona emas. O'zimiz mahallani boshidagi Samandar akaning qizi. Voy. Irodagami? Ha, albatta, oyijon. Bugun olib boring. O'zim o'rgilay sendan, bolajonim, albatta boraman. A shunaqa darding bor ekan, ilgariroq aytsang bo'lmasmidi, bolam? Tayyorgarlik ko'rardim. O'zim o'rgilay bo'ylaringdan. Rahmat, oyijon. Bu akamni anchadan beri taniyman. Ular qo'li gul, povar desak ham, oshpaz desak ham bo'ladi. Ularga sinov muddatini bersangiz yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Bo'ldi, bo'ldi, kelishdik. Biz chunki restoranimizni yangi ochdik. Shuning uchun nima deydi? Bizga yangilik kerak hozir. O'zingiz yaxshi bilasiz, buni biznes deyishadi. Bu borada tajribam katta. Xudo xohlasa, menga ishonsangiz bo'ladi. Bo'ldi, unda hozir oshxonaga tushamiz. Qanaqadir taom tayyorlab bersiz, ko'rib baho berib, sinovdan o'tkazib olardik. Agar bizga ma'qul kelsa, bemalol ish boshlashingiz mumkin. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Qani ketdik bo'lmasa. Mayli, unda rahmat. Assalomu alaykum. Salom. Assalomu alaykum. Bular mening opamlar, Sevara opa. Sizga aytdim-ku. Ha, esladim, aytgandingiz. Siz borishingiz mumkin. Xo'p, bo'ladi. O'tiring. Marhamat. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi yuribsizmi? Bular aka men erkak qiz, Sevara xon, Sardorni opasi. Hamma ishlari mana shu katalogda. Ko'rib chiqsanglar, ma'qul kelsa ishlaymiz. Mayli, bularni ham ko'rarmiz. Keling, yaxshisi siz bizga undan ko'ra necha kunda tikib bera olishingiz aytsangiz, o'shanga qarab ish qilamiz. Bilasizmi, agar osonroq dizayn tanlasangiz, tez kunda bitadi. Agar murakkabroqini tanlasangiz, ozgina vaqt ketishi mumkin. Avval siz oynalarimizni yaxshilab aylanib ko'rsangiz bo'lardi. Xo'p, yuring. Ko'ramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bo'ling. Ha, keldim. Sizni kutib, endi tashqariga chiqmoqchi edim. Yaxshi keldingizmi? Nima deyishdi? Voy, yaxshi kutib olishdi. Lekin bir hafta oldin Irodani shu Samandar akani eng yaqin o'rtog'ini o'g'liga unashtirib qo'yishgan ekan bolam. Nimaga unashtirib qo'yishadi? Axir unashtirildi degan to'y bo'ldi degan emas-ku. Yana bir marta borib ko'ring, ayjon, iltimos. Voy, bolajonim, men seni yolg'iz o'zim katta qildim. Hech kimdan kam qilganim yo'q. Lekin-chi, Samandar aka bizga qizini bermasa kerak. Nimaga bermasa ki? Nimaga bermaydi? Teng-tengi bilan degan gaplar bor, bolam. Kimdan kam joyim bor? Voy, bolajonim. Assalomu alaykum, bezovta qilmadimmi? Assalomu alaykum. Yo'q, bemalol. Kim bu? Men Sevaraman. Sevara opa, qalaysiz? Yaxshimisiz? Qolgan o'lchamlarni olmoqchi edim. Kerakli matolarni olish uchun bozorga borishimiz kerak. Akam o'zlari boradilar, xo'p.
Meni derslerim var da, sesiyelerim var da. Hazır hakem gelip koyamayın. Mayla ayıtıp koyarsız kutaman. Ha, rahmet. Rahmet. Aka? Didi. Great. Jump qanot ko'tib oldim. Barcha pozitsiyalar hozir yo'q. Aka. Oke. Aka, turing. Nima gap? Sevara telefon qildilar. Aha. Bozorga tushib material olish kerak ekan. O'shanga sizga qo'ng'iroq qildilar, ko'tarmabsiz. Borib kelasmi? O'zing borsang bo'lmaydimi? Yo'q, men borishga borardim. O'qishda sessiya ham bordi. O'shuning uchun bo'pti, o'zim boraman. Bo'ldi aka, turing. Hozir qo'ng'iroq qilaman. Bo'la qolsang-chi tez-tez. Vaqt ketyapti. Bo'pti, xo'p. O'qish boradigan 9:00 gacha uxlaydimi? To'ydan keyin nima qilasan bu turishda? O'tir mashinaga. 1 soatdan beri turibman. O'tir. Eshigini ochib tursangiz bo'lardi. Bo'ldi. Ko'p gapirma. Mana bu yerdagi qalam matolar, misol uchun, naryodagi yorqin shifon matolari bilan juda ham ko'rinishi chiroyli bo'ladi. Mana qarang. Yozolyapsanmi? Yozyapman. Mana misol uchun, mana bu yorqin rangdagi shifon. Sevara opa, bu yoqdagi balki yangi matolarni ham ko'rsatib chiqarmiz. Ha, aytgancha, mana bu yerda yangi matolarimiz bor. Ko'raylikchi. Bu matoni mana bu yerdagi yorqin shifon mato bilan birga qo'ysak, juda ham chiroyli rang chiqadi. Uning ustiga siz restoraningizni devorlari to'q rangda. Menga ham shu rang ma'qul bo'ldi. Tanlagan eskizlarimiz bilan bu matolarni hammasi uyg'unlashadi. Hammasini yozib kelyapsizmi? Ha, yozyapman. Sizga ruxsat bo'lmasa. Xo'p bo'ladi. Sevara, o'zim xohlamagan holda sizni ham urintirib qo'ydim. Keling, tushlik qilaylik. Yo'q, meni ozgina qizlar bilan qiladigan ishlarim bor edi. Shunga qolaversa sizni vaqtingizni olgim kelmayapti. Men o'zim taklif qilyapman-ku sizni. Yuring, charchagansiz, uning ustiga meni kutaverib. Qani marhamat. Ko'chirishga berasam yo'mi? Aqling bo'lsa bor-ku, kerak bo'lsa o'zing ichmagin, tushundingmi? Sizaga ko'chirishga ber. Turda ham meni aqling bor-ku. O'zlaring ichlaring iltimos. Voy, sosga o'tir, ustoz. Voy, ustozga o'tir. Bu nima ahvol? Ustoz gaplashayotgandi o'rtog'im bilan. Nega darsdamasizlar? Kirlaring. Kir tez-tez darsga. Nima qilib o'tiribsizlar? Sizlar ham kiringlar. Restoraningiz juda ham shinam va foydali ekan. Menga juda ham yoqdi. Sevara, ishingiz qiyin bo'lsa kerak-a? Yo'q, nega? Mijozlar injiqligi. Oson ish o'zi bo'lmaydi. Agar mehr bersangiz, hamma narsa o'z o'rnida bo'ladi. Erta tongdan uyg'onib, hammasini joy-joyiga qo'yar ekansiz-da? Har bir tong odamga yangi bir imkon eshigini ochadi. Agar bilsangiz. Birinchilardan bo'lsangiz, uzoqqa borasiz jasur. Kuningiz unumli, ishingiz samarali bo'ladi. Salkam faylasuf ekansiz-ku, bilmagan ekanman. Yo'q, unaqa emas. Faylasuf bo'lish bu yo'qdan bor qilish. Men bo'lsam, borni aytayapman. Lekin o'zingiz ham yosh bo'lishingizga qaramasdan katta bir restoranni eplayapsiz-ku. Siz ishingiz oldida men ishim dengizdan kulmak degan. Bunchalik ham kamtar bo'lmang. Bilmaganlar sizni manman deb o'ylashi mumkin. Haqsiz, taslimman. Faylasuflikda mendan ham o'tarkansiz. Bo'lsa bordir. Sinim, darslarda qiynalmayapsanmi? Hammasi yaxshimi? Assalomu alaykum, tog'ajon. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Yaxshi. Otalarim oyisi kelmabdi, uyga borib qo'yaylik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysizlar? Yaxshi. Oting nima seni? Oybek. Seni kichi? Farizoda. Yaxshi, tanishganimdan xursandman. Ketdik, o'tiringlar, mayli. Boshqa joyga borib ovqatlansak bo'lmaydimi? Senga bu yer nimasi yoqmayapti? Uning ustiga o'zimi restoranim bo'lsa. Hech restoranga o'xshamayapti, sal uyga o'xshaydi. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Buyurtma olasizlarmi? Sushi bormi? Yo'q, sushi yo'q. Bo'lmasa kerak emas. Aytsang-chi biror narsa. Yo'q, men sushi yeyman. To'xtab turing, hozir o'zim aytaman. Xo'p. Birovga bosh egib, xizmat qilish qanchalik qiyinligini bilasanmi? Kim unga shuna qilsin deyapti? Boshqa ish topsin. Ha, aytgancha, dugonam chet elda asal uyga boribdi. Biz ham boramiz-a.
Zor fotosessiya qilardik. Anu, olgan yangi ko'ynalarim bilan. Nima dedingiz? Iroda, avval to'y o'tsin. Urf odatlari degan narsa bor. Chilla chiqsin. Unusiga ota-onamiz bor. Ularni maslahatini olishimiz kerak oldin. O'zimizcha hech narsani hal qila olmaymiz. Ha, yana bir gap. Grant yutib, chet elda o'qib kelish uchun imtihon bo'layotgan ekan. Shunga qatnashmoqchi edim. Nima deb o'ylaysiz? Senda vaqt, imkoniyat bor. Telefondagi dugonalaringni bo'shasang, albatta borsang bo'ladi. Hayot o'yin kulgidan iborat emas. Oila bu sayohat, Instagramga qo'yiladigan rasmlardan iborat emas. Jasur aka, men yoshman. Chiroyliman, hayotga yashash uchun kelganman. Kimgadir havas qilib o'tib ketishimmas. Ey. Havas yaxshi. Xayolni hayotdan ajratib olish kerak oldin. Xo'p, mayli, aytganingizni qilaman. Men aytgan joyga boraylik. Hech nimasi yo'q ekan. Sushi yegim kelyapti, yuring. Bo'pti, yur. Ketdik. Zo'rg'a ko'ndiradi odam sizni. Demak, siz Iroda bilan munosabatlaringizni taranglash oqibatida taqdirni o'zgartirmoqchi bo'lgansiz, shundaymi? Yo'q. Men o'sha kunlari munosabatlarimdan ham ko'proq ishim haqida o'ylardim. Assalomu alaykum, Jasur aka. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Qalaysizlar? Nima qilyapsizlar bu yerda? Oyim shu yerda ishlaydilar, restoranda. Yaxshi bo'lsin. Tanishing, meni o'g'lim va qizim. Meni jiyanim Sabina bilan bir sinfda o'qishadi. Aha. Charchamayapsizmi? Yo'q, ishlab o'tiribman. Tepada bolalar o'ynaydigan maydoncha bor. Mana bu yerdan chiqiladi. Boringlar, yur. Chiqib beringlar. Sevara, kechib qoldi ancha. Balkim tugatarsiz. Uni ustiga bolalar ham siz bilan birga ekan. O'zi ozgina qoldi. Uni ustiga bolalarim ham o'rganib qolishgan. Men bilan yuraverishadi. Jasur aka, yaxshi keldingizmi? Biror bir xizmat bo'lsa, shu yerda bo'laman. Ishini qilaver. Bo'ldi, xo'p. Bekorga aytishmagan ekan-da, ayolni sabri tog'dan deb. Ajrashganingizga necha yil bo'ldi? Yana turmush qurish haqida o'ylamayapsizmi? Yoshsiz, chiroylisiz. Uni ustiga qo'lingizda guldek hunaringiz bor ekan. Qolaversa bolalar tarbiyasi degan gaplar bor. Yo'q, Jasur. O'ylab ko'rmaganman. Bolalarning tarbiyasiga kelsak, ukam, otamlar, onamlar yordam berishadi. Bilasizmi? Meni fikrimcha, bolalar katta bo'lgan sari ularning muammolari ham kattalashib boraveradi, Sevara. Keyin qiynalasiz. Jasur, yoshingizga yarasha kattalardagi fikrlaysiz. Hayotga tik qaramoq kerak. Buni tushuning. Hey, assalomu alaykum. Oyijon, yaxshi dam oldingizmi? Va alaykum assalom, o'g'lim. Oxirgi kunlar kech kelyapsan. Ishlaring joyidami? Restoranni dizaynni o'zgartirib, pardalarini ham almashtirayotgandik. O'shanga shu ishlar bilan ovora bo'lib yuribman 2-3 kundan beri. Ha, ishlaring yaxshi. Lekin to'y haqida ham o'ylab ko'r. O'ylansang, mana bu ishlarni kelin qiladi. Iroda bilan ko'rishib turibsanmi? Biz ertaga Fotiha to'yini gaplashgan bormoqchimiz. Oyjon, faqat hozir emas. To'yini yozda qilamiz, maylimi? Fotihani ham o'shanga yaqinroq qolganda qilaylik. Chunki restoranning ishlarini ko'rsangiz, shunaqa ko'p ishlari har kuni o'sha yerda bo'lishga to'g'ri kelyapti. Shuni bitirib olaylik, to'yini bemalol qilamiz. Seni hech ishing bitadiganga o'xshamaydi, bolam. Irodani oilasidagilar jim bo'lib ketish deb aynib qolmasin. Uyingdan ilon chiqqanga o'xshaysan. Xudo xolos, mana shu ishlarimni bitiraman. Shunda to'yni o'tkazib yuboramiz. Endi menga ruxsat bering. Ilhom kutib turgandi. Iroda bilan uchrashish esingdan chiqmasin. Bugun uchrashib, gaplashib, kechki payt javobini aytaman, xo'pmi? Siz o'zingiz gap qilib, meni boqib turing. Xo'p, bo'pti oyijon. Choy ichi, choy. Yo'q, men ishxonamda icha qolaman. Bo'pti oyijon. Yeah.
hozir o'qib olgin. To'ydan keyin vaqting bo'lmaydi. To'ydan keyin o'z yordam berasiz. Siz borsiz-u, nima hamim bor, to'g'rimi? Bo'pti. Voy, dugonam qilyapti. Alo. Sayyor, yaxshimisan? Keldingmi? Voy, buncha yaxshi. Bo'ldi, ko'rishamiz. O'zingni ehtiyot qil. Xo'p. Mhm, xo'p. Sen qiz telefonda bo'lmasa ekansan-da? Chet eldan kepti. Ha, rostdan. Grand YouTube chet elda o'qib kelish uchun tanlovga qatnashdim. Eslaysizmi? O'shanda YouTube-man. Birat ula to'y sayohatini o'tkazib kelar ekanmiz-da. Zo'r bo'lardi. Yaxshi. Bo'ldi, bugundan boshlab tayyorgarligini ko'raver. Men ham tayyorgarlik ko'raman, xo'p. Unda dugonalarim bilan ko'rishim kerak bir soatdan keyin. Olib borib qo'yasa? Bo'pti, yur. Ketdik. Keyin o'zim qoraman. Xo'p. Ey xormang. İşləb işləb tolib qalmadingizmi? Bor bo'ling. Qachon keldingiz? İş bilan bo'lib siz kelganingizni ham sezmay qopman. Qarasam ishlab turgan ekansiz. O'tiring, marhamat. İşdən boshqasini o'ylamaslik yaxshi. Sevara, sizga bir savol bersam maylimi? Faqat ranjimaysiz. Bemalol so'rayvering. Ranjitadigan savol bermasangiz kerak. Oila qurish siz uchun qiyinmi? Yoki qaynona xizmati deb erkinlikni yo'qotishdan qo'rqasizmi? Har bitta ayolning orzusi yonida suyanchiq odami bo'lishni xohlaydi. Ayol xohlayotgan mehrni erkak kishi bersagina, o'sha insonga umr bo'yi itoat qilib o'tadi. Qaynona xizmati deb ajrashib ketadiganlar bo'lsa, bu bir bahona ishoning. Vaqt deganda nimani nazarda tutyapsiz? Misol uchun men ham unashtirilganman. Qarashlarimiz to'g'ri kelmay qolib, bir qizni baxtsiz qilishdan juda qo'rqaman. Siz shunchaki e'tibor bering. Sizga kerakligini anglasa, shuni o'zi yetadi. To'y sayohati, chet el, do'kon aylanish, shularni aytyapsizmi? Bilasizmi, Jasur, yoshlarning o'z qarashlari bor. U qaysi doirada yashashga bog'liq. Chet elga sayohat nimasi yomon? Sizga bir rivoyat aytaman. Alloh ayol va erkakni butun yaratib, dunyoning ikki tomoniga ajratib yuboribdi. Endi ikkinchi yarimini top. Kimda kim ikkinchi yarimini topolsa, chinakam baxtga erishar ekan. Ammo hayot har doim bir tekisda ketavermaydi. Demak, siz ham ikkinchi yarimini topmaganlardan ekansiz-da? Siz bilan gaplashsam o'zimni qanaqadir yaxshi his qilyapman. Iroda bilan esa teskarisi. Bir-biringizni tushunmaysizlar. Boricha qabul qiling. Uni o'zgartirishga harakat qilsangiz, yo'qotib qo'yasiz. Yoki o'zingiz o'zgarishingizga to'g'ri keladi. Jasur, chizganlarimni tasdiqlasangiz, ishni boshlardim. Jasur. Uzr. Uzr. Alo, Hoyjon, yaxshimisiz? Bollar yaxshimi? Qaysi kasalxonaga? Bo'ldi, bo'ldi, o'zingiz bosing, hozir yetib boraman, hozir. Hozir boraman. Ishlaymi? Vahimaga tushmang. Yo'q, yo'q. To'xtang, men sizni o'zim olib borib qo'yaman. Ahvollari yaxshi, jarohatlarni tikib qo'ydik. Unchalik qo'rqinchli emas. Mana hozirgi nazoratda turibdi. Shoxlik qilmasdan, dorilarni vaqtida ichib yursa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Xo'p, salomat bo'linglar. Rahmat. Xo'p, yaxshi bo'ling, doktor. Rahmat. Jasur, siz ketavering, ertaga ishga borishingiz kerak. Sevara. Yaxshi. Siz uyingizga borib damingizni olavering. Men Oybek o'zim qarab turaman. Xo'p. Bu nima deganingiz? Siz boravering. Xavotirlanmang. Siz uyga borib damingizni olavering. Men Oybekka o'zim qarab turaman. Vaqtim bo'lsa bor. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Uxladimi?
Uxladi. Yaxshi, sen ham dam ola qol. Xo'p. O'zim qarayman. Bora qol. Xo'p. Oyjon, keldingizmi? Akam yaxshimi-la? Ha, yaxshi. Kasalxonada qoldi. Oyjon, bugun maktabga dadam keldilar. Nimaga kelibdi qizim? Pul berdilar, olmadim. Kim aka? Shunaqa bo'lsa kerak, yana bilmadim. Parizoda, qizim, yaxshimisan? Assalomu alaykum, nega keldingiz? Ukayni maktabga olib chiqqandim. Oybek yaxshimi? Qizim, mana buni ishlatarsan. Ukamma, u men ukammas. Bizga pulis kerak emas, mehris kerak edi. Hali oying shuni o'rgatyaptimi senga? Oyim aytgandek, dada bo'la olmadingiz. Dada, sizni boshqa ko'rishni istamayman. Qizim. Shuna qildim-da, oyjon. Yo'q, qizim. Xato qilibsan. Dadasiga shunaqa qilish yaxshimi? Bolasini tashlab ketish yaxshimi? Dadangni katta qiz bo'lganingda tushunasan, qizim. Keyingi safar salom berki, xo'p, qizim. Oyjon, men siz uchun bitta she'r yodladim. Aytib bersam maylimi? Albatta. Qani? Hech bir so'z shirinmas, onam so'ziday. Hech bir yuz go'zalmas, onam yuziday. Onamning ko'ziday mehrli ko'z yo'q. Hech kimsa bo'la olmas, onam o'ziday. Sodda dil onami, jannatim onam, beminnatim onam, davlatim onam, bir umr rahmat deb ta'zimda qolam. Oyjon, sizni yaxshi ko'raman. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman, judayam, judayam. Bolam yaxshimisan? Ha. Boshing og'rimayaptimi? Yo'q. O'zingni yaxshi his qilyapsanmi? Jasur doktor kelib ketdilarmi? Yo'q, hali kelmadilar. Boya analizlarni olib ketgandilar. Hozir kelib qolsalar kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Yaxshi keldingizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshimisizlar? Bolaning ahvoli yaxshi. Analizlari yaxshi chiqdi. Xudo xolasi uyga chiqqandan keyin albatta dieta qilsin, xo'pmi? Qattiq yugurmasin, televizorni kamroq ko'rsin, telefonni kamroq o'ynasin. Eshitdingiz? Ha. Men sizlarga retsept yozib beraman, dalani olib kelasiz. Oz-ozdan ichib tursanglar bo'ladi. Bundan tashqari massajni ham o'z vaqtida qilib turasizlar. Doim nazoratda bo'lsin. Rahmat doktor sizga. Salomat bo'linglar. Xo'p, xayr. Jasur, rahmat sizga. Kechasi dam olmagandirsiz. Uyingizga bora qoling. Biz ham endi chiqamizmi? To'g'rimi? Yaxshilik qilgandan keyin oxirgacha qilish kerak, to'g'rimi? Yuringlar, sizlarni o'zim tashab qo'yaman. Keyin ishga o'tib ketaman, xo'p? Yana ovora qilamizmi sizni? Yo'q, yo'q, hammasi joyida. Aka, kecha uyga bormadingiz? Kayfiyatim yo'q edi. Uning ustiga ishlar ko'payib ketdi. Shu yerda qoldim. Bolalar bilan qolgan kamchiliklarini ko'rib chiqyapmiz. Bugungi ishlarimiz juda yaxshi, kechagiga qaraganda. Mana hozir Hasanni bozorga yubordim. Assalomu alaykum, Jasur aka, yaxshimisiz? Qalaysan, Sardor, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Nima gaplar? Kechagi qilgan yaxshiligingiz uchun rahmat demoqchi edim. Arzimaydi. Oybek yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Sizga salom etibordi. Sardor, sen ijodni susaytirmagin. Xo'p, bo'ladi. Eshitadigan yangi yaxshi ashulalar aytgin. Xo'p. Sen tepada bo'lib turgin. Hozir chiqaman. Xo'pmi? Xo'p. Rahmat. Bo'pti. Senga to'g'risini aytsam, Sevarani o'g'lini mazasi bo'lmagandi. O'shanga iltimos qildi, qarab turgin deb. Yaxshi. Nima, opasini oilasi yo'q ekanmi? Tergovchilik qilmagin. Opam aytsa, qilmaysiz hech narsa. Birovni opasiga yordam berishingizni qarang. Senchi, hammani o'zingga o'xshatmagan, shundaymi? Pardalar chiroyli ekanmi? Ha, chiroyli pardalar. Choy ichasizmi? Ichmayman. Assalomu alaykum, oyijon. Assalomu alaykum, tog'a. Choy ichasizmi? Yo'q, yo'q, rahmat. Va alaykum assalom. Keldingizmi, o'g'lim? Xush kelibsiz. Uzr, ozgina xavotirga qo'yib qo'ydim. Endi ona bolasini o'ylab kechasi bilan uxlamaydi. Bola ko'chada kechgacha o'ynab to'ymaydi degan gaplar rost ekan, endi tushundim. Tushungan bo'lsang yaxshi.
Aql kirgani rost bo'lsin senga. Bolali bo'lsang bilasan. Bir kiprik qoqmay chiqasan kechiksa. Bir kecha bolali bo'lib ko'rdim. Ota-onaga qiyinligini. Nima deyapsan? Bolali bo'ldim deysanmi? Meni qo'rqitma bolam. Nega xotirlaysiz oyijon? Ishxonada bittasi tashab ketdi bolasini. Sangami? O'shanga qarab turishimga to'g'ri keldi. Siz ham taniysiz. Hasan akani o'g'li. Hay bola. Ko'chada har xil gaplar yuradi. Uylanmagan yigitlar to'g'risida. Tag'in sen ham bir baloni boshlamagin. Oyijon, meni bilasiz-ku. Nimaga xavotirlanasiz? Hammasi yaxshi. Ozgina charchaganman. Kechqurun qiladigan ishlarim bor. Sizlar yaxshi o'tiringlar, xo'p? Men ozgina dam olay. Bo'pti, oyijon. Yaxshi o'tiringlar. Ehtiyot bo'l. Qadamingni bilib bos. Tushundim, oyijon, tushundim. Voy. Ana u qo'shnimizning o'g'liga o'xshasa-ya. A bu qo'shnimizning o'g'li kim? Jibe. Astag'firullah. Tavba qildim. Sevara qarang. Mana bu juda chiroyli ekan. Mana shunaqasidan qilsak bo'lmaydimi? Sizga yoqqan bo'lsa olavering. Sizning xonangizga maxsus nimada tayyorlab beraman. Jasur, siz bilan ish boshlaganimda ancha cho'chigan edim. Ko'rinishingizdan ancha injiq, qaysar bo'lsangiz kerak deb o'ylagan edim. Xo'sh, qanaqa ekanman? Siz bilan ishlash bir muncha oson. Yana shuni bildimki, o'z tengdoshlaringizdan ancha oldinda ekansiz. Dunyo qarashlaringiz katta. Hayot tajribaga ega odamsiz. Bo'lishi mumkin. Xo'p, ishga qaytamiz. O'tiring. Salom berdik, Sevaraxon. Gulgul ochilib nimalar qilib yuribsiz? Assalomu alaykum. Tanishtirmaysan bu yigit kim? Yo, yangi qushtoringmi? Ulug'bek aka, odamlarga kulgi bo'lyapmiz. O'zingizni tutib oling. Uyaling ozgina. Sizga yana nima kerak? A? Yoshini topib olibsan. Diding shakki emas. Tanishtirmasang, mana men o'zim tanishtiraman. Bu meni xotinim. To'g'rirog'i, sobiq xotinim. Sen kimsan? Nega ergashib yuribsan? Nima? Bu meni bolalarimga otalik qilmoqchimi? Hali men tirikman, tushundingmi? O'tiring mashinaga. Iltimos, o'tiring. Peshing. Qo'lingni. Menga. Qoch, Ulug'bekka bas qiling. Nima? Tez yo'mi? Bolalarimiz hurmati. Tinchlik berasmi yo'mi menga? O'tiring mashinaga. O'tiring. Senga ko'rsatib qo'yaman. Birov xotinini yo'ldan urishni. Odam birovni hurmat qilish shart emas. O'zini hurmatini bilish kerak. Xotinim deb baqirguncha erlik vazifangni qilib qo'y, tushundingmi? Yo. Rosa topishibdi-yu bular. Eshitdingmi nima dedi? Ha. Erlik vazifangni bajarmish. Endi nima qilamiz? Sevara, yig'lamang. Bunday odam uchun ko'z yosh to'kmoq uvol. Sizni tashvishga qo'ydim, Jasur. Ishingizdan olib qoldim. Kechiring meni. Yo'q, kecha bunday emas. So'nggi payt meni muammolarimga aralashib qolyapsiz. Yo'q, bunaqa bo'lishini xohlamayman. Bularni hammasiga chek qo'yishim kerak. Agar bilsangiz, vaqt hammasiga davo. O'zi jarohatlab, o'zi malham qo'yadi. Umr sharob to'la qahvaga o'xshaydi. O'sha sharobdan bir xo'plab totini bilsang, keyin ichsang, rohatlanasan. Ichmasang, azob bo'ladi. Qo'rqgan odam qo'lidagi qadahni mahkam quchoqlab yugurib yuraveradi. Oyoq ostiga qaramaydi. Kuni kelib bir to'nkaga uriladi-yu, qadahdan ham, sharobdan ham quruq qoladi. O'sha bir xo'plam sharobni xumori bilan yashaydi. Ammo bir kun umr tugiganini bilmay qoladi. Shunday jarohatlar bo'ladiki,
ular hech qachon bitmaydi. Yurak o'sha qadaqga o'xshaydi. Dars ketganini birovga tutqazib bo'lmaydi. Sindirib qo'yadi. Jasur endi bir haftadan keyin uchrashamiz. Ishlaringizga omad. Men bora qolay. Mayli, hech ham siqilmang. O'zingiz ehtiyot qiling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Opa, yaxshi keldingizmi? Pochcham uydagilar hammasi yaxshimi? Sabinani nega olib kelmadingiz? Yaxshi hammasi. Sabina maktabda. Ha, yaxshi, yaxshi. Seni hem ko'radigan kun bor ekan, ukajon. Tinchlikmi, opa? Tinchlik emas. Shu to'y boshlab qo'yding, endi harakatni boshlamayapsan-ku. Biror gap bo'ldi, moyjon? Tinchlikmi? Biz yozda deb kelishgandik-ku. O'qishini tugatsin. U hali bola, iroda oila qurishga tayyor emas. Qiz bolaga qolsa, hech qachon tayyor bo'lmaydi. Biz ertaga xaritga chiqib, kam kurslarni bitirib kelamiz. Sen iroda bilan gaplashib ol. Men ishimni kengaytirmoqchiman-da. Xo'p. Keyin iroda bilan xarakterimiz to'g'ri kelmay turibdi. Sen bola bizni ermak qilyapsanmi? U hali yosh nog'da, qayoqqa eksang o'sha tomonga egiladi. Sen uni parvarishlasang, u sen aytganday nahol bo'ladi. To'g'ri, oyijon, lekin ayrim payt tushuna olmaysiz. Bir qarasiz Telegram, bir qarasiz internetga chalg'iydi, bir qarasiz kim kecha orqasidan yugurganmi? Oila haqida uni hali umuman tushunchasi yo'qda, meni nazarimda. Urushib qoldinglarmi? To'y oldi qizlar shunaqa bo'ladi. Har narsaga arazlaydigan bo'lib qoladi. Yoshligida o'ynab kulgisi keladi-da, senga erkaklik qilmasa kimga qiladi? Ertaga gaplashib, men javobini aytaman. Sizlar gaplashib o'tiringlar, men juda charchaganman-da. Mayli, mayli. Buni hech ham ishi tugamaydi. Hamma ishi buni boshida. Irodani tezroq bozorga olib tussak, keyin to'yni tezlashtirib yuboramiz. Oyi, Jasur o'zgarib qoptimi? Tezroq uylantirmasangiz, yana aynib o'tirmasin. Hozirgi yoshlarning hammasi shu. To'ydan keyin quyilib qoladi. Quyilib qolsin. Aynigenga o'xshab turibdi. Qani boringlar, yaxshi o'qinglar, xo'p? Xayr. Bolalarni menga teskari qilib qo'ydingmi? Ulug'bek aka, kelishib olaylik, keling. Siz oilangiz bor, uning ustiga bolalaringiz ham bor. Bizani tinch qo'ying, xo'p? Berayotgan tarbiyangni ko'rdim. Ko'shma-ko'sha yigitlar bilan yurgandan ko'ra, bolalarga tarbiya ber. Birinchidan, hammani oldida janjallashmang men bilan. Ikkinchidan, bizani hayotimizga umuman aralashmang. Siz bilan ajrashganmiz, Ulug'bek aka. Esingizdan chiqarmang, xo'pmi? Sevara, shu atrofdan o'tib ketayotgandim. Bir ko'rib ketay dedim sizni. Tushlik qildingizmi? Yuring, tushlik qilib kelamiz. Bo'pti, kutaman, tezroq tushing. Xo'p. Assalomu alaykum. Bugun ochilib ketibsizmi? Yaxshi. Ishlar yaxshi-ku, ha? Yana ish yuzasizmi? Ulug'bek aka, men sizga necha marta aytdim, boshqa ko'rishmaylik deb. Ko'rsangiz ham, ko'rmaslikka olib keting, iltimos. Men boshi ochiq ayolman. Ish yuzasidan uchrashamanmi, boshqa yuzasidanmi? Sizga nima farqi bor endi? Bunaqasi ketmaydi. Menga qara. Men bolalarni sud orqali olaman. Tushundingmi? Menga qara bola, meni bolalarimga otalik qilishga yoshlik qilasan. Nima oyotingni darlashib yuribsan? Sen nima ishing bor? Haddingni bil. Ol qo'lingni. Ulug'bek aka, bo'ldi qiling deyapman sizga. Men o'zimni hayotimni qurmoqchiman. O'tiring mashinaga. Sevara, o'tiring. O'tiring. Siz bilan alohida gaplashsak bo'ladimi? Gaplashsak, gaplashaveramiz. Sevaraning sobiq turmush o'rtog'i bilan o'rtangizdagi nizo nahotki zarracha bo'lsa ham fikringizdan qaytara olmadi. Nima uchun? Yordam berishdan ko'ra tomosha qilishni yaxshi ko'rishadi. Nahotki. Deylik, siz hech sevib ko'rmaganmisiz? Sizga kerakli inson uchratganingizda sizning yarim so'zingizdan
tushunadigan o'zini siz deb yashashini nimaligini bilasiz mi? Bizda qiz bolaning muhabbati oshkor qilinmaydi. Siz o'shanda siz bo'lib yashayotgan insonni uchratganingizga ishonchingiz komilmidi? Aka, tinchlikmi nima bo'ldi? Tinchlik. Oyim bilmasinlar, keyin gaplashamiz. Bo'ldi, bo'ldi, kiring. Xo'pmi? Keyin o'zim senga baforcha tushuntiraman. Xo'p, xo'p. Bu faqat oyimga. Voy bolam, yuz ko'zingga nima qildi? Qaysi qo'ling singir urdi? Oyjon, vahima qilmang. Men yaxshiman, xavotir olmang. Tirnabdi-ku. Yiqilib tushdim desam ishonmaysiz, lekin urushmadim, urushmadim. Nima bo'ldi, ayt. Men bilmayman. Men o'zim kelyapman, bu uyda. Xullas, Ilhom, men bir ikki kun ishga chiqa olmasam kerak. Endi o'zing restoran ishlariga qarab turarsan, xo'p, men aloqada bo'laman. Xo'p. İş bitti mi? Sevar abi geldi mi? Nima bo'ldi ishlar? İşin bormi unda? Yo'q, o'zim. Nimadir bo'lyapti. Sen bola mendan yashiryapsan. Men o'zimga qaray ichkariga kirib, siz xavotir olmang. Qaray, qaray. Xo'p. Senda ishim bor. Yurmang bilan. Tezroq. Xo'p. Oyjon xavotir olmang. Biror narsa sur. Xo'p, xo'p. Oyjon, dur. Keling, o'tiring. Siz xavotir olmang. Bilasiz akamman, ko'chada urushib yuradigan bola emas. Nimadir bo'lyapti. O'zingiz ehtiyot qiling. Choyni bering. Mendan yashiryapsizlar. Assalomu alaykum Jasur aka, mumkinmi? Alaykum assalom. Yoqimli ishtaha. Kel o'tir. Gapim bor degan ekansan. Keyingi shanbada opamlarni uzatmoqchi edi. Shunga oshni shu yerda qilsak bo'ladimi? Keyingi shanbagami? Buncha tez? Quda tomon shoshirib qo'ymayapti. Bizaga qolsa, keyingi oyga qilardik. Mayli. Ilhom aka bilan gaplashib, kelishib qilaver. Rahmat kattakon. Sog' bo'l. Yaxshi bo'pti, to'yga nima yetsin. Sevara, sizda gapim bor edi. Mayli, mayli. To'ydan keyin gaplasharmiz. Hormang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Keling. Sevara shu yerdami? Yo, chiqib ketdilar. A, yo'qmidi? Nimadir deb qo'yish kerakmi? A, yo, mayli, kelarman, xo'p. Xo'p, mayli. Bo'pti. Tushungan bo'lsang ishlaringni qilaver, xo'p? Mana bozorga qilingan xarajatlar. Assalomu alaykum Jasur aka. Va alaykum assalom. Sardor yaxshimisiz? Yaxshi yuribsanmi? To'y charchoqlari chiqdimi? Chiqdi, rahmat. Yordamingiz uchun ham katta rahmat. Biz bitta oila bo'lsak, seni menga, meni senga yordamim tegadi. Shu narsa qoladi. Jiyanlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ular sizlar bilan yashayotgan bo'lsa kerak? Ha, bizlar bilan yashaydi. Dadasi uylangan, bolalari bor. Bilaman, lekin baribir turmushga chiqqan bo'lsa. Ha, yo'q, yo'q. Biz kichkina opamlarni uzatdik. Sevara opam menimcha oila qurmasalar kerak. Ha, kichkina opanglarni uzatdinglarmi? Men o'ylamaganga Sevarani uzatdinglarmi deb. Mayli bo'lmasa, ishini qilaver. Mayli. Menga bitta qora choy. Xo'p, o'zingda nimaga gapirmaysanmi? Sevara, men sizga bir gapni anchadan beri aytmoqchi bo'lib yurgandim. Faqat to'g'ri tushuning. Siz menga juda ham keraksiz. Sizni yoqtirib qoldim. Jasur, sizni hurmat qilaman. Menimcha biz bir-birimizni tushmagan ko'rinamiz. Iltimos, boshqa bu mavzuga qaytmang. Sevara, men juda ham ko'p o'yladim. O'tib ketar deb o'ylagandim. Sardor, opamni uzatyapmiz deganida, sizni baxtingizni o'ylab o'zimni tiydim. Balki o'tib ketar deb. Endi buni qila olmayman. Siz o'ylab gapiryapsizmi? Ish yuzasidan qancha kelsangiz mayli, lekin bu mavzuga boshqa qaytmang. Balki sizni xafa qilgandirman. Lekin
Qarorim qat'iy. O'ylab ko'ring, Sevara, iltimos. Men qancha kerak bo'lsa, shuncha kutishga tayyorman. Jasur, oramizdagi munosabatni saqlab qolmoqchi bo'lsangiz, boshqa bu mavzuga qaytmang. Jasur aka, bozor o'zligi qilishgan, kamchiliklari bor. Kelishib gaplash. Hisobni qilishsa, mana Umar bozorga borib keladi. Salkam xarajro, shuni sizdan so'raydim. Mana bu restoranning kartasi. Yetmaganiga shundan ishlatgin, tushundingmi? Savob bo'ladi o'zlariga. Aytib o'tirmanglar, hammasi joyida bo'ladi. Shov-shov qilish shart emas. Aytadi-yu. O'ng qo'lim qilgan ishni chap qo'lim bilish shart emas. Bajaringlar. Sevara opa. Aha. Hali yoshsiz. Uning ustiga chiroylisiz. Oila qurishingiz kerak-ku. Uning ustiga farzandlaringiz bor. Jasur menga oila qurishga arzigulik yigit. To'g'ri, lekin meni deb oilasi, ota-onasiga qarshi chiqish yo'q. Noto'g'ri bo'ladi. Bu gapingiz to'g'ri, faqat siz ishoning hammasiga. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'nglim sezib turibdi. Qaniydi sen aytganchalik hammasi oson bo'lsa. Oila qurgandan keyin har xil gap so'zlar bo'ladi. Ana shunaqa paytda Jasurni yo'qotib qo'ysam-chi? Bu gapingiz ham to'g'ri-yu. Ko'yingiz bor deb tuyuladi menga. Umida. O'rtoqlarim bilan Samarqandga ketyapmiz. Tarixiy joylarni ko'rmoqchimiz. Zora. Iroda. Hozir senga aytadigan gaplarimni to'g'ri tushungin, xo'p? Biz sen bilan boshqa uchrashmasligimiz kerak. Tinchlikmi? Tushuntiribroq gapiring. Yo, ishingizda nimadir muammo bo'ldimi? Iroda. Sen yaxshi qilsan. Sen albatta baxtingni topib ketasan. Bizni yo'llarimiz tutashmayapti. Nima? Shuni jo'natilganmidik? Aybim ayting, nima ayb qildim? Ota-onamga nima deyman? Meni kechira olsang, kechirgin. Iltimos, tushungin, meni tushunishga harakat qilgin. Alo. Ha, kirur qizim. Tinchlikmi qizim? Nima bo'ldi? Hammasi yaxshi, oy, keyin gaplashamiz. Tushuntiroqroq gapir, nimaga yig'layapsan, tinchlikmi? O'zim shunda yig'lagim keldi. Adibaxon, kiringchi, siz so'rangchi, balki sizga aytar. Oyjon yaqinda qanaqadir tanlovga tayyorgarlik ko'rayotgan edilar. O'tolmagandirlar, aytgani uyalgandirlar. O'sha bitta tanlovga shunchalik yig'lasa, tanlovi ham bor bo'lsin, boring, kiring, so'rang. Xo'p bo'ladi. Iroda, yaxshimisiz? Nega yig'layapsiz? Yoki tanlovdan o'ta olmadingizmi? Kelinoyi. Topdingiz. Tanlovdan o'ta olmadim. Shunga shuncha kuyinyapsizmi? Bir oddiy tanlov bo'lsa. Shu oddiy tanlov. Meni hayotiy tanlovimdi. Va men shu tanlovdan o'ta olmadim. Eshityapsizmi? Dadam. Onamni ko'zlariga qarab qarayman endi. Dadam bilan oyimni bunga nima aloqasi bor? Jasur aka, oradan ochiq qilmoqchilar. Nega? Urushib qoldinglarmi? To'ydan oldin bo'lib turadi bunaqa gaplar. Jahlim chiqqanda aytgandir-da. Yig'ini bas qilib, o'zingizga qarab olib, borib gaplashib ko'ring. Jasur aka, bosh ko'rishni xohlamayapti. U jiddiy aytdi, tushunyapsizmi? Endi nima qilaman? O'zim aybdorman hammasiga. Nima, o'qishida muammo bor ekanmi? Yo'q, o'qishda hammasi yaxshi. Jasur bilan urushib qolishibdi. Voy qizim, tushmagir-ey.
Menga aytgan uyalibdi-da bo'lmasam. Qo'y yuring, yarashib olishadi. E'tibor bermang. Tinchlikmi? Ko'zlaring qizarib ketibdi. Tinchlikmas. Assalomu alaykum, nima buyurasiz? Yo'q, hozircha hech narsa kerak emas. Agar kerak bo'lsa aytamiz. Nima bo'ldi? Men kamchiliklarimni tuzataman. Meni oilamni yonida sharmada qilmang. Bilaman, sizga e'tibor qarata olmadim. Endi bilsam, hammasini oson deb o'ylabman. Iroda, gap bunda emas. Bizni qarashlarimiz to'g'ri kelmayapti. Xo'p, siz aytganday o'zgaraman. Faqat bu yo'lingizdan qayta iltimos. Iroda, agar sen o'zgarsang, hozir zarurat yuzasidan o'zgarasan. Sen tabiiy shunaqasan. Ertaga to'ydan keyin bu hol katta muammoga aylanishi mumkin, tushunyapsanmi? Men bunaqa bo'lishini xohlamayman. Ilgari sizni tushunmas edim. Sizni yo'qotishni bilganimda qanchalik og'irligini bilsangiz edi. Men yoningda qolishim uchun o'zgarma. Bizni qarashlarimiz umuman bir-biriga to'g'ri kelmayapti, tushunyapsanmi shuni? Sizga osondir. Men nima qilaman? Otamga nima deyman? Bu gaplarni hammasini seni o'ylab aytayapman. Biz oila qura olmaymiz. Biz oila qurmasligimiz kerak, tushunyapsanmi shuni? Buni senga aloqasi yo'q. Hozir nima desang ham eshitishga tayyorman. Shu qaror kelgan ekansiz. Nima ham derdi? Roziman. Iroda bilan unashtiruvingizni bekor qilish shunchalik oson kechdimi? Bu siz o'ylaganchalik oson bo'lgan emas. Agar biz oila qursak, bu oilaviy munosabatlarimizni dars ketishiga olib kelardi. Unashtiruvimiz esa bu kattalarning xohish istagi. Biz bir-birimizni yoshligimizdan tanir edik. Qiz bolaning qismati deng. Bir ayolni baxtli qilaman deb ikkinchisini baxtsiz qilmadingizmi? Men telbalarcha xulosa chiqarmadim. Avval oila qurib keyin ajrashib ketsam to'g'ri bo'larmidi? Multfilm yoqdimi qizim? Ha, oyi. Iroda, Jasur bilan gaplashdingizmi? Gaplashdim. Endi foydasi yo'q. Kelinoyi, oyimga deng. O'zlari nima qilsa qila qolsinlar. Balkim Jasur uydagilarga aytib ko'rarmiz. Ularga aytishingiz uyat bo'ladi. Siz aytsangiz yaxshi. O'zingizda qoling. Jasur Fotixani buzgan noyimga aytsak mazalari qochib qolmaydimi? Sir yashirib yurgandan ko'ra aytgan yaxshi. Siz aytib qoling, kelinoyi. Men aytolmayman. Iloho min, yurtimiz tinch, oilamiz ahil, dasturxonimizdan faiz baraka arimasin. Allohu akbar. Yaxshimisiz? Siz kelin, ovqatga qaravering. Voy, ovora bo'lmasinlar, hamma narsa bor ekan. Hamma narsa bor ekan. Rahmat. Opa, gapni nimadan boshlashni ham bilmayapman. Buni aytishim to'g'rimi? Noto'g'rimi? To'yga ozgina shoshib qo'ydikmi deyman-da. Dilbarxon, nimaga bunaqa deyapsiz? Tinchlikmi o'zi? Meni qo'rqitmang. Jasurjon Irodaga ancha-muncha gaplarni gapiribdi. Sizni xabaringiz bormi, yo'qmi? Buni o'ylay, agar xabarim yo'q. Shunday bo'lsa, kattalar shoshib xato qilib qo'ymaylik. Jasurjonni ko'ngliga qo'l sop ko'ring. Dilbarxon, hozirgi yoshlarni bilasiz-ku. Arzimagan narsani deb arazlashib yuraveradi. To'ydan keyin o'zga kelib qoladi. Balkim urushib qolishgandir. Yarashtirib qo'yarmiz balkim. Siz hayotni ko'rgan, tushungan ayolsiz. O'zimizni o'ylab, bolalarni baxtsiz qilib qo'ymaylik. Siz bilan men
Kaçan geçe yaraştırıp yürümez. Aramızda soğukçılı çıkmasın. Sizden iltimos. Hoş gördük. Kanı oğlum, neki karıp durupsan, çakır. Cesur. Şöyle demen. Yaş geldiler mi? İşe gitme hoş oturuyor. Kayırge gitmesen. Hiç kayırge gitmeysen. İrada gidemem dedin. Oranı açık kılaylık dedim. Sebep. Uzingden uzing. Oranı açık kılamız dedin mi? Bizi hiç öyledin mi? Ha? Oye, o bilen kararışlarımız doğru kemiydi. Seninki yakşı iken. Yok, be yok, Fatıhanı buzasan. Karakterim doğru kemedim, cevabını verip yubarasan. Ha? A, bizi öyledin mi hiç? A, benim az yine bulsayım haberim buluşu kereyim mi ona sıfatı da? Yok mu? Kudanı aldığı borup yerge kırıp geldim. Hoş, yüreğindeki derdin ne mi seni? Bileylikçi, gapır. Mum tişledin mi, gapır dedim. Ben başkasını yoktırıp kaldım. Ana, eşittin mi? Kim oşa? Sen böyle ahırını öyledin mi uzu ha? Samandar akeni aldı da nima degen adam bulduk. Deden kim degen adam buladı? Ha? Sen şunu öyledin mi? Cesur, yakşıla boylap kurgi. Nima kıl yetkenini bili yapsan mı sen uzu? Hata iş kıl yapsan. Bir onu muhabbetine yarışaman deyip, kimini dur nafratıge uçurap. Uşurum bu böyle beni acelimden 5 gün aldın öldüredi. Deden genime deyemen. Ha? Trikleyin bizini kurgi tuttun ki. Oye. Eğer özüm istegen adam buna yaşamasam bu hayatta ne kereki var menge? Oyunge bakırma. Sen ahırını oylaşın kereki de. Nema uçun ahırını oylamadın. Mene nemege oylamadın. Nema degen adam buldun. Ailemizde aburunu tuktun. Senge ata ona kerekmez. Sen uzun dünyaya gelgensen. Oycan, bana siz uçun. Adamın bitti kararışları yeterli, doğru mu? Doğru. Opam gelmiş unaka. Hoş. Lekin... Men bilan iroda hech qachon bunaqa bo'lmaymiz, Oyjon. To'g'ri tushuning. Sen o'ylanmasdan turib nimaga bu gapni gapirasan? Oldin o'ylangin, keyin aytgin bu gapni. O'zingdan to'qiysan, borishingga bor. Keyin gaplashamiz. Oyi, yuring. O'zingizni o'g'il o'stirdim deb o'ylamagandim. Umuman uyga qaytib kelma. Ota-ona orzusini o'z farzandida ko'rishni xohlaydi. Biz esa o'zimizni o'ylab doim ularni ranjitib qo'yamiz. Eng achinarlisi esa har doim o'zimizni haq deb bilamiz. Nima uchun? Birovlar meni yaxshi gaplar bilan maqtash uchun yashashim kerak. Men kuchli bo'lib emas, baxtli bo'lib yashashni istardim. Bu qilgan ishingiz bilan yoshlarga qanday ta'sir qilishingizni o'ylamadingizmi? Keyingi avlod siz qilgan xatoni sizdan ziyodroq takrorlashi mumkin. Ko'z o'ngimizda bir inson xazon kabi so'nib borsa-yu, biz tomoshabin bo'lib qarab tursak, bu xato emasmi? Oqibatini o'ylamadingizmi? Hammani ranjitib baxtli bo'la olarmidingiz? Bu hayot meniki. Oqibatiga ham o'zim javob beraman. Xo'p. Hamma yig'ildimi? Xo'p, yaxshi. Bugungi ishimiz nimadan boshlaymiz? Mijozlarga yaxshi qaraymiz. Har doimgidek. Hammamiz o'z ishimizni bilib, mijozlarga e'tibor qaratib, chiroyli kuzatib qo'yishimiz kerak. Siz Umida, bu ish bilan shug'lanishingiz kerak. Sizlarga to'xtaladigan bo'lsangiz, sizlar o'z ishingizni bilasizlar shekilli. Kechagidan yaxshiroq ishlashingiz kerak. Kecha mijozlarning ayrimlariga qarashga ulgurmadik. Agar u bu narsa kerak bo'lsa, mana Hasanga murojaat qilishingiz mumkin. Endi shaxsan o'zi shug'ullanadi bu ish bilan. Hasan, siz mana shu restoranni muhim xodimisiz. Meni yordamchimsiz. Demak, agar Hasan bo'lmagan taqdirda bir-biringizni o'rningizni to'ldirib, o'z ishingizni bilib qilaverasizlar. Assalomu alaykum. Qani hamma ishiga? Abror qaravor, mana u narsa. Yaxshi keldingizmi? Yaxshisan. Ishlarni boshlab oldingmi? Ha, rahmat. Hammasi yaxshi. Nima gap? Pardalar yaxshi chiqibdimi? Juda chiroyli chiqibdi. Menga ma'qul. Mijozlarga ham yoqsa kerak, ha? Ha. Menimcha yoqadi. Nimalar qildingiz? Qayerdan kelyapsiz? Ha, o'zim. Uydan kelyapman. Ha, yaxshi. Endi shu yerda bo'lsangiz, birpas ishlarga boshqosh bo'lib turing. Men bir ishim bor edi. Bo'pti. Sen boraver. Men shu yerda bo'laman. Omad seninga. Ha.
Sevarasiz meni hazırlashyapti deb o'ylayapsizmi? Lekin unday emas, men jiddiy gapiryapman. Jasur, bu aqlga sig'adigan gap emas. Siz uylamagan yigit bo'lsiz. İkkita bolali ayolni. Meni ham, o'zingizni ham kulgiga qo'ymang. Bugun Xudo tomon Fotihani bekor qildi. Ey Xudo, bu nima qilganingiz? Xo'p, men sizni qabul qildim deylik. Ota-onangizchi? Odamlar nima deyshadi? Hozirgi odamlar oyog'i bilan emas, og'zi bilan yuradigan bo'lib qolishgan. Odamlar bir kun, ko'pi bilan 3 kun gapirishadi. Keyin yashaydigan biz-ku, hayot bizniki. Biz yaxshisi ko'rishmaganimiz yaxshi. Siz o'rganib qolgansiz. Hamma narsaning davosi vaqt. Shunday dard borki, vaqt o'tishi bilan eskirib kuchayib boradi. Vaqt o'tganidan keyin hech qanday tabib davolay olmaydi. Jasur, uyingizdagilar bilan gaplashing. Meni deb ular nafratiga uchramang. Gaplashaman. Jasur aka, assalomu alaykum. Qachon keldingiz? Yoybek, qalaysan? Yaxshimisan? Bormisan? O'g'lim, akam bilan xayrlash. Ishlarimiz bor. Xayr, Jasur aka. Mayli, yaxshi o'qigin, xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Men xonada bo'laman. Bu yoqqa kelingchi, gap bor. Xo'p. Gaplashib olsak bo'ladimi? Tinchlikmi-da? Oying ishdan kelganimdan beri yig'laydi, yig'laydi. Tinchligimi? Tinchlik emas. Meni sharmanda qildi. Nima emish? Qiz xarakteri to'g'ri kelmabdi emish. Bas qil. Jasur o'g'lim, biror bir sababi bormi? Sababini biz ham bilsak bo'ladimi? Dada, bilaman. Samandar akani oldida bilsang, xatoingni tuzatishing kerak. Oila sen o'ylaganchalik oson qurilmaydi, o'g'lim. Bugun va'da berib, ertaga bergan so'zdan tonish er yigitning ishi emas. Shuni tuzatdim, dada. Bugun uylanib, ertaga ajrashganimdan ko'ra, bugun to'xtatganim yaxshi-ku, to'g'rimi? Ey, qilar ishni qilib qo'yib, nima demoqchisan? Yaxshiyamki, hali ovoza bo'lmagani. Bo'lmasam bir qizni baxtiga zomin bo'larding, o'g'lim. Mana endi oying ikkimiz borib, boshimizni egib kechirim so'raymiz-da. Shundaymi, o'g'lim? Biz aqlli o'g'il o'stir deb yurgan ekanmiz. Mana oqibati. Otajon, yordam bering. O'zim ham qiynalib ketdim. Men yana bir o'ylab ko'ray. Yaxshi. Yaxshilab o'ylab ko'r. Tushundingmi? Xo'p. Tinchlikmi, Sevar opa? Tashvishli ko'rinasiz. Jasur yana kepti. Jasur yana kepti. Uylanaman deydi. Bu bolaga nima bo'lgan o'zi? Tushunmayapman. Hazil desang, gapi hazilga ham o'xshamayapti. Balki baxtingizdir, o'ylab ko'ring. Butun umr shunaqa yurmaysiz-ku? Ising joydami? U bola hali uylanmagan. Qaysi ona ikkita bolasi bor ayolni o'g'liga olib beradi? Lekin to'g'ri bu gapingiz. Bir marta tili kuygan odam keyingi safar qatiqni ham puflab ichadi. Kim kafolat beradi bunga? O'zgarmasligiga keyinchalik. To'g'ri aytasiz. Oyjon, oyjon, qarin, men qo'g'irchog'imga ko'ylak chizdim. Oy. Meni dizayner qizimdan. Chiroyli chiqibdi. Endi bo'lsa ketamiz. Qani akes, Oybek. Ketamiz endi. Oyjon? Ha. Ertaga meni Jasur akaning ishxonalariga olib borasizmi? Sen bilan o'ynashga umuman ularning vaqti yo'q. Endi tayyorlaninglar, ketamiz. Biz ketdik. Ha. Vatan deganim bu yurak deganim, yurakka vatanim kerak deganim. Vatan deganim bu yurak deganim, birov-birovlarga kerak deganim. O'zi aslida bu tug'ilgan joyim,
Birinchi qadamim, ekkan qo'rg'onim. Barakalla. Bor, yuzingni yuvib, endi ishlan yuvib kelgan uxlaymiz, xo'p asali? Bor, kirib sekin yotaver, men hozir kirib boraman orqangdan. Iroda, Jasur qo'ng'iroq qilmadimi? Uydagilar bexabar ekan. Oyjonlardan eshitib, o'zidan ketib qolay dedi. Yo'q, jimjitli. Bilmadim. Mendan ko'p xatoliklar o'tdi, ko'p kamchiliklar o'tdi. Ularga e'tibor bermadim, vaqt ajratmadim. Xos faqat o'qish haqida o'ylayapman. Xudo xolasa grant yutib chet elga ketsam, menimcha yaxshi bo'ladi. Hammadan uzoqroq yurmoqchiman. Shu. Jasur aka, siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Meni ko'rib hayron bo'layotgandirsiz. Sizning yoningizga kelishimdan maqsad Sevara opam bilan juda ham bir-biringizga mossizlar. Sevara opam sizni qanchalik hurmat qilishlarini bilasizmi? O'zingiz tushunasiz, hozir ularga juda ham qiyin. Ularning vaziyatini tushunishingizni juda ham xohlayman. Sevaraning qarorini hurmat qilaman. Qancha kutish kerak bo'lsa, shuncha kutaman. Ammo majburlash niyatim yo'q. Bilasizmi? U kishi sizni o'ylab shunaqa qilyaptilar. Sizni va Sevara opamni o'ylab shu yerga keldim. Meni to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Faqat hamma gap o'rtamizda qolsin, iltimos. Xavotir olmang, hamma gap o'rtamizda qoladi. Xo'p, rahmat. Sog' bo'ling. Xayr. Dadas. Ovqat tayyor. Chiqasizmi? Irodani o'qishlari yaxshimi? Ha. Chetelga grant bormish. Shuni deb juda ham ko'p o'qiyapti. O'tsam ketaman, deyapti. Bu yaxshi. Lekin qudalar nima deydi? So'rabdimi? Dadasi. Shu to'yga ozgina shoshdikmi deymanda. O'qishini tugatsin. Keyin Jasur. Nima? Yo'q debdimi Jasur? O'zi biladi. Qizinga ayt, imtihon topshirib kelsin. O'tsa borib o'qib keladi. Xo'p. Men tarjimon bo'lishni orzu qilgandim. Lekin o'sha payt imkoni bo'lmagandi. Hozir yoshlar davlat siyosati darajasida. To'y qochib ketmaydi. To'g'ri aytasiz. Yuring, ovqat sovimasdan ichib oling. Yuring. Bu afsuslanish hayotingizdan norozi bo'lganingizni anglatadi. Achinish muhabbatga aylandimi? Axir ikkita bolali ayolni tanlash, kattalarga qarshi chiqish oson kechmagandir. Bu haqda eshitganda opam, onam aqldan ozaydigan bo'lsalar, otam yuraklarini changallab yotib oldilar. Qarindoshlarim malomati juda og'ir botgan bo'lsa-da, qalbimni bir chetida bir tuyg'u hammasi yaxshi bo'ladi deb turardi. Bu tuyg'uning nomi nima? Ishonchmi yoki umid? To'g'risini aytsam, bu tuyg'uning nimaligini o'zim ham yaxshi bilmasdim. Gaplarimni tushungandirsan? Tushundim. Hammasini aytganimdek qil. Xo'p. Xo'p, ertaga bo'lmasa sen shuni tashkillashtirgin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Nimaga anqaysan? Choy quy. Xo'p. Dading kechasi bilan uxlolmay chiqdi. Seni deb Fotihani bekor qilding. Endi kimga uylanasan? Ha? Ayt, o'sha boshqasini. Biz ham bilaylik. Zoti zurriyotini surishtiraylik. Hmm? Nega jimsan? Qancha kutaylik? Shunda ishxonada birov kutyapti-da, men bir soatda kelaman. O'tir joyingga. Tez kelaman, dada. O'tir. Oning senga savol berdi. Savolga javob berish kerak, o'g'lim. Muammoni hal qilmasdan bu uydan bir qadam chiqmaysan, tushundingmi, o'g'lim? Gapir.
Senga aytayapman, gapir. Restoranimizda bir qo'shchi yigit ishlaydi. Xo'sh. Ismi Sardor. Ha. Shuni opasi bor. Ismi Sevara. Men to'g'ri eshitdimmi hozir? Yo siz g'azlashyapsizmi? Nima buncha? Og'zingdan o'pkang chiqib ketay dedi? Ha? Sen qayerdan tanisan? Shunchalik xurliqomi u? Nima ish qiladi? Oyjon, u Sen jim tur. O'zi aytsin. Oyjon, ko'kchida turishadi. Xo'sh. Ota-onasini to'g'risini aytsam, nima ish qilishini bilmayman. Menga ularni nima ish qilishi qiziq emas. Senga qizig'i bo'lmasa, mana bizga qizig'i bor. Tushundingmi? Shunday yaxshi odamlarning qizini rad etding. Endi kimga uylanyapti deyshadimi yo yo'qmi? Deyshadi. Aytib qo'yay. Oilasi oilamizga to'g'ri kelmasa, men aytgan qizga uylanasan. Bir marta boraman. Akam xazlashyaptilar. A? U kishi yosh katta opa. Restoranimiz pardalarini tikib berganlar. Aka, oyimni kulguga qo'ymoqchimisiz? Oyjon, borib o'tirmang. Tushunmadim. Ular bizga to'g'ri kelmaydi. Nimasi to'g'ri kelmaydi? Kimligini aytasanmi yo? Borib o'zimiz bilib kelaylikmi? U opani yosh katta. Uning ustiga ikkita bolasi ham bor. Nima? Aka, nima men adashdimmi? Ikki. Yo, boshqa sardor ham ishlaydimi ishxonamizda? Ikkita bolasi bor dedingmi? Ha. Dadasi, eshitdingizmi? Gapiring, biror narsa deng. Ikkita bolasi bor ekan, juvon ekan. Tushuntiraman hozir. Yo'q! Bizani tiriklayin go'rga tiqmoqchimisan? Kelib-kelib bevaga uylanasanmi? Oyjon, nima qilyapsan o'zing? Miyangni ishlatgin. Men tushuntiraman. Nimani tushuntirasan? Shunday odamlarni qizini rad etib, endi sharmanda qilmoqchimisan meni? Dadasi gapiring, gapiring. Voy. Dadasi. Dada, sizga nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Dadajon. Nima bo'ldi? Ko'zingizni oching. Sen aybdorsan. Sen aybdorsan. Dadajon. Assalomu alaykum. Assalom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ha. Qattiq hayajonlanishdan bo'lgan bu. Endi hayajonlantirishga yo'l qo'ymanglar. Ehtiyot qilinglar. Rahmat sizga. Rahmat. Yaxshilab qarang, iltimos. Aka, nima qilib qo'ydingiz? Agar dadamga biror nima bo'lsa, sizni kechirmayman. Sekin. Oyjon. Oyjon, nima bo'ldi, tinchlikmi? Dadam yaxshi edilar-ku kecha. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi, Jasur? Ilhom, sen opam bilan oyimni uyga olib borgin. Men yetib olaman. Tinchlikmi? Dadamga o'zim qarayman. Ey, shunday beringlar nima bo'lganini o'zi. Qilar ish qilib qo'yib, zarda qilmayman, tushundingizmi? O'zingiz borib qo'ying kerak bo'lsa. Kasalxonadasanlar. O'ldi bas. Oyjon, yig'lamang. Iltimos, yig'lamang. Nima bo'ldi, tushuntirib gapiringlar, og'zingizga talqon solganmisizlar? Meni deb bo'ldi. Fotixani buzganim uchun. Xato qilibman. O'zi indamay yursam bo'lar ekan. Hali ham vaqting bor. Ko'rdingmi qilgan ishingni? Samandar akam bilan dadamlarning orasiga sovuqchilik tushirib. Dadamga nimadir bo'lsa, o'zingni hech qachon kechira olmaysan, shuni unutmagin. Fotixani buzgani hali hech narsa emas. Nima emish? Ikkita bolasi borga uylanarmish. Nima? Sharmanda. Agar unaqa qiladigan bo'lsa, sendaki ukam yo'q, tushundingmi? Ikki quloqing bilan eshitgin meni. Kechib yuboraman sendan. O'zingni o'ylamasang ham, bizni o'ylagin. El yurt orasida dadam qanday qilib bosh ko'tarib yuradi? O'sha megachin bir nima qilib olgan bo'lamanmi? Bo'lmasa jimgina yurganida. Mahallasiga borib, sharmandasini chiqarib kelaman uni. Meni savonimga kir yuvmabdi hali. Agar borsangiz, meni qaytib ko'rmaysiz. Oyi, mayli bormang. O'zi topganmi, o'zi yo'q qiladi. O'g'lim Jasur,
İşlerin yaxşı mı? Rahmat dedi. Öz yaxşı mısınız? Oyun bilen öpeyin. Kuzinini açırganıp koymayıptı mı? Eğer o şakızge uylansın, onu ahvalı senikiden battar boladı. Baktı kılaman diye baktsız kılasan. Hop dedi. Öz yıktat kılın. Yaxşı bu kaldız mançı. Doktorlar ruhsat beripti. Ketsey bolardı. Endi oğlum, oyun yolu gide aytıp koyay. Karar çıkarış ki şaşılma. Ho buladı. Kettik oğlum. Şurayı nitenlesek çıralı kızlar. Balkim. Oy bir kemadı mı? Yok, kemadı. Yok, kemadı. Tinçliyim mi? Kalesan, selam. Hocam bugün maytepimizde sözümü sözlerden gitip kaldılar. Vay, nege? Aybek teneffüsü yok olup kaldı. Çünkü bize erte cevap verip barıştı. Sabine, kaysın doşun. Siz onu tanıyorsunuz. Bir gün alıp barıp koyandınız. Siz de mi? Opa, benim için de bir işim var idi. Geleyin hop, siz şu yerde bulup Mana bu rengi nima deysiz? Hormayla qizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sevara qani? Bu tomonga ketdilar. Bu yoqqami? Sevara. Ha. Oybek topilmadimi? Yo'q. Siz qayerdan eshitdingiz? Jiyanim bilan o'qiydi-yu Sabina bilan. O'sha aytdi. U bu kim xafa qildimi sizni? Yo'q, yo'q. Menga hech narsa degani yo'q. Qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Menga qarang. Oybekni dadasi bilan aloqasi bormidi? Dadasinikiga hech bir borib turarmidi? Oybek siz bilamasmi? Ulug'bek, bir og'iz aytib qo'ysangiz bo'lardi-ku. Qancha xavotir olganimni bilasizmi? Bo'pti, ishxonada kutaman. Tezroq kelgin bolam. Bir og'iz ogohlantirib qo'ysang bo'lardi-ku. Qancha xavotir olganimni bilasanmi? Ah. Oyjon hammani maktabga dadasi olib borib, dadasi olib keladi. Nima qipti mendan bir marta dadamni onlariga borsam? Jasur aka, bu narsa kerak emasmi? Bormadim adim-ku senga. Ogohlantirib qo'ysa bo'ladi-ku. Meni o'ylamadingmi? Endi Oybek katta yigit bo'lib qoldi. Urushavermang. Yuringlar sizlarni bir aylantirib kelay. Oybek jonam ancha o'ziga kelib qoladi. Yuring Sevara, ketdik. Yur. Oyjon, Jasurga indamang. Men borib o'zim surishtirib, kimligini ertaga bilib kelaman hammasini. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz, oyjon? Ha. Yaxshi keldingmi? Oyjon, bilaman mendan xafasiz. Axir yuragim shuni qil desa, men nima qilay? O'zim ham ko'p o'yladim. Axir yashaydigan men-ku, oyjon. Odamlar bilan men ishim bor. Seni hech kim bilan ishing yo'q. O'zing katta bo'lib qolgansan. Bu hayotda hamma narsaning hisob-kitobi bor, Jasurjon. Hozir uylanib, keyin qiynalasan. To'ydan keyingi hayot hozirgidek bir tekisda ketmaydi. O'nqir chunqirlar bor. Unga uylanib, keyin birga yasha olmayman desang nima bo'ladi? Muhabbating nafratga aylanadi. Oyjon, siz u qiz bilan bir gaplashib ko'ring. Sizga albatta yoqib qoladi. Oyim gaplashmaydi. Betiyo tasqara bilan. Men gaplashaman agarda kerak bo'lsa. Agar sizlar rozi bo'lmasanglar, menga boshqa qizga keragi yo'q. Mayli. Unda ertaga borib gaplashib kelaman. Agar borib janjal qiladigan bo'lsangiz, bormaganingiz yaxshi. Sen nima qilayotganingni bilyapsanmi? O'zingdan 5 yosh katta, nimaga men bilan teng ayolga uylanmoqchimisan?
ota-onamizni o'ylamayapsanmi? Xalqni oldida qaysi ko'z bilan bular qarashadi? Men o'zimning fikrimni aytdim. Sevara opam kelgunlarcha shularni tugatib qo'yishimiz kerak. Ulguramizmi? Bilmadim. Unda harakat qilamiz. Yaxshimisizlar qizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Kelinglar. Ha, pardalar juda chiroyli ekan. Ha, shunaqa. Ha, juda ham chiroyli. Siz Sevara emasmisiz? Yo'q, men yordamchilarimman. Ha. Narxi qanchadan bu pardalar? Narxi dizayniga qarab. Sizga qachon kelar ekan boshlig'ingiz? Kelib qoladilar, kutib turinglar. Xo'p, yuring. Qaysi tomonga? Bu yoq tarafga. Mayli, chaqira qoling. Biz hali yig'inga ham borishimiz kerak. Kechagi parda sizga yoqdimi? Sizlarga choy, kofe va bu narsa. Yo'q, rahmat. Mayli. Xos sevarib ham keladilar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Uzr ozgina kutib qo'ydim. Bizda nima xizmat? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz qizim? Ha, yaxshi. Ishlaringiz ko'pligini bilmabmiz. Biz boshqa safar kelamiz. Kutib qo'yganim uchun xafa bo'ldinglarmi? Yo'q, o'zimiz shoshib turibmiz. Umida. Kim akan? Bilmadim. Tanishlari bo'lsa kerak. Amayli, qo'yaveringlar. Ha. Mana buni qaragin. O'tqizchi. Mana buni chiroyli ekan. Qizlar, hozirgi mijozga hech narsa demaganmidinglar? Yo'q. Yo'q. Nimagadir xafa bo'lib chiqib ketishdi. Yo'q. Kelib, sizni so'rashdi. Meni so'rashdimi? Tinchlikmi? Mayli, boyagi buyurtmani tezlashtiringlar, qizlar. Xo'p. Qani? Men uydagilar bilan gaplashdim. Siz ham gaplashing. Jasur, men ota-onamni, ukamni yuziga qanday qarayman? Senimni yaqin uzatdik. Odamlar shuni kutib turgan ekan deb o'ylashmaydimi? Bugun Oybek, ertaga Parizoda so'ramay chiqib ketadi. O'shanda nima qilasiz? Oyim bilan gaplashdim. Ertaga uyingizga boradilar. Jasur, oila qurish qiyin emas. Yashab ketib, bir-birini tushunish qiyin. Men tayyorman. Odam o'ziga ishonsa, hammasi yaxshi bo'ladi. Jasur, yoshsiz. Agar kelisha olmasak, muhabbatingiz nafratga aylanadi. Tushunyapsizmi? Men tushunyapman, Sevara. Siz menga ishoning, hammasi yaxshi bo'ladi. Men sizga ishonaman, Jasur. Siz baxtli qila olasiz. Lekin bor. Ota-onamga nima deyman? Siz aytib ko'ring, ishonmasalar, o'zim borib gaplashaman. Siz ertaroq uchratganimda edi. Inson hayotiga baxt qachon kelishini bilganda edi. Hech kim baxtsiz bo'lmas edi. Siz yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman, Jasur. Baxt insonga bir marta beriladi. Baxt ekanligini anglaguningizcha baxt tez o'tib ketadi. Biz bir-birimizga kerakmiz. Dadasi, oxirgi paytda qizingizni nevaralaringizni o'ylab, qizingizni baxtsiz qilib qo'ymadikmikan, dadasi? To'g'ri aytasan, xotin. Endi pushaymondan nima naf? Voy. Aytmoqchi, kecha 3-4 ayollar sovchi bo'lib kelib, Sevarani so'rashdi. Yana adashib kuydirmaylik uni. Nima ish qilar ekan? Voy. Dadasi, siz uni taniysiz? Sardar o'g'liz ishlaydigan restoran bor-ku? Ana o'sha restoranda xo'jayini ekan. Shunaqa degan. Sardar, endi sekin asta o'zingni qo'shiqlaringni yoza boshlasang bo'ladi. Sen hozir qaysi yo'nalishda aytyapsan? Hozirgi zamonaviy, yoshlabop. Yoshlabop zamonaviy yaxshi, lekin senda meni bir iltimosim, otalik iltimosim. Yoshi ulug'larga ham mos qo'shiqlarni ayt.
Ha, mana biz yosh bo'lgan paytimizda Hoji Akbar Hamidov degan qo'shiqchi bo'lgan. Ham yoshlar ham qariyalar eshitgan. Yaxshi qol. Ey dilbarim. Dilda qadar ketmoqdaman. Ishq aro endi xolim zeru zabar ketmoqdaman. Kelganimda eydilar ki bu yigit konu zarar. Ketmagimdan oxirat bor mu zarar? Ketmoqdaman. Mana shunaqa qo'shiqlar aytgan o'g'lim. Buna qo'shiqlar 50 yil, 100 yil yashashi mumkin. Tushundingmi o'g'lim? Ha, aytganday. Jasur yaxshi yigitmi? Yaxshi odam, juda qo'lovchi, saxiy odam. O'g'lingning qarori qatiyga o'xshaydi. Nima qilamiz endi? O'shandan boshqasi kerak emas deb turib olgan dadasi. Boshqa ilojimiz yo'q. Mayli, yashab ko'rsin. Borib keldim dadasi, borib keldim. Ko'rdim. Sipogini ekan. Yana kim biladi deysiz? Odamni olasi ichida bo'ladi deyshadi-ku dadasi. Bekorga aytmagan ekan. Dushmani azizing farzand deb. Pichoqsiz so'ydi onasi, pichoqsiz so'ydi bizni. Jasur egilmagan boshimizni egib qo'ydi dadasi. Alo. Alo, Sevara. Bugun ko'rishib olishimiz kerak. Yaxshi. Yura qol. Voy xudoim ey. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Kelinglar. Assalom. O'rtog'im uydamilar? Dadajon, oyijon uydalar. Kelinglar, kelinglar. Marhamat. Xush kelibsizlar. Qizim, mana onang bilan gaplash. Iroda qizim. Yaxshimisan? Yaxshi yetib oldingmi qizim? Chet elga o'qishga kirganing juda ham yaxshi bo'ldi. Mana Shahina biz bilan. Amajonde. Voy voy voy, o'rgilib ketding. Qiynalmayapsanmi? Yo'q, rahmat oyi. Oyijon, mehmonlar kelishdi. Jasur akaning uydagilari. Voy. Mayli ayting, kirsin. Xo'p bo'ladi. Bormisiz, Akmal aka? Yaxshimisiz? Kimay qo'ydingiz? Rahmat. İşler ko'payib ketib. Buni ustiga bu tashvish. O'zingiz yaxshimisiz? Bolalar yaxshimi? Rahmat. Xudo bilsin. Sog' salomat yuribsizlarmi? Samandar aka. Biz oldingizda uyatlik bo'ldik. Haligi yilda bir gap bor-ku, egilgan boshni qilich kesmas degani. Shu o'g'limiz Jasurni uylantiryapmiz. Biz siz bilan qadrdan o'rtoqmiz. Endi bolalarning taqdiriga kelsak, bunga ojizmiz. Hamayli to'y boshlabsiz. Biz nima ham derdik? Zebo opa, siz xijolat bo'lmang. Irodani sochilar juda ko'p. Dilbarxon, siz to'g'ri aytgan ekansiz. Yoshlarni ko'nglini bilmabmiz. Shoshmang desam, o'zingiz qo'ymadingiz. Jasurjon shunday deb turgan bo'lsa, siz nima qila olardingiz? Iroda
judayam yaxshi joylarga loyiq qiz. O'zim ham uni kelin qilishni judayam xohlagandim. Iroda erkoskan qiz. Balki shunchin ham jasurjonni ko'nglidan joy olmagandir. Jasurjon ham ko'ngliga loyiqni topibdi-ku. Baxtli bo'lsin. Xullas. Bizni kechirasiz. Uzr. Ming bor uzr. Kelmading. Uydagilaring ham kelishmadi. To'yga kelmading mush. Balkim ko'rmani ham olib kelarman, oyijon. Hammaga meni ukam kimga uylanayotganini ko'rib qo'yinglar deb oyijon. Qaynana qaynatamni oldida meni bir ting qildinglar. To'y qilib nima qilardinglar? Qiz bolamidi osh berib mahallaga. U beva bo'lgan bilan ukang uylanmagan. Shuning uchun ham osh berishimiz kerak edi. Qoyil qolmadim sizga. Yo'q deb turganingizda jasur ko'nikib ketardi hammasiga. Bolalarni ham olib keldimi? Lekin jasur bugun olib kelaman degandi. Qo'shnilar oldida tekin kulgi bo'lamiz. Bilasizmi? Sharmanda bo'lamiz. Sharmanda. Alohida chiqaz boring bularga. Assalomu alaykum opacham. Xush kelibsiz. Vaalaykum assalom. Opa demay meni. Qolaversa tengdosh ekanmiz siz bilan. Qizim, siz borib ishlaringizni qilavering. Oyjon? Darrov qizimlab qopsimi? A? Ey bolam. Kelinglar, kiringlar. Mana bu sizlarning uylaringiz bugundan boshlab. Endi biz bilan mana shu yerda yashaysizlar. Xo'pmi? Xo'p. Jasur aka endi oyim ishlamaydilarmi? Hozircha uyda bo'ladi. Keyinroq ishlaydi. Xo'pmi? Assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Oyim qanilar? Mehmonga ketgandilar. Uyda yo'q edilar. Biror narsa kerakmi-da? Ha, men bolamni tashab ketmoqchi edim. Boradigan joyim bor edi. Menga tashab keting. Qani? Mang. Kelinga. Ovqatlantirib qo'yarsiz. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Ha? Menga bering. Voy. Voy jonim, jonim. Zuhra keldimi? Ha. Zarli ishlar bor ekan. Bolani tashab ketdilar menga. Ha, yaxshi qilibsiz. Juda zo'r bo'ldi. Ovqat yeysizmi oyijon? Yig'indan kelyapman. Hali hamma yig'ilsin, birga ichamiz. Aha, o'g'lingiz qo'ng'iroq qilgandilar. Ularning vaqtlari yo'q ekan. Bolalarni men olib kelmoqchi edim maktabdan. Mayli. Bora qoling. O'zim qarab turaman bolaga. Voy asalim. Ay jonim. Asalim. Ay endi bizani xonaga boramiz. Asalim, aytinglar, aytinglar, aytinglar. Ay, nima qilganing bu? Uzr bilmay qildim, uzr. Sabina, axir bu meni velikmi, nima qilding? Bu mening buvimning uylari, sendan so'rab yurmayman. Men sendan kimning uyi deb so'ramadim-ku. Axir kechirim so'radim-ku. Voy Sabina, Sabina yig'lama. Hay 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 hay. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Men tushunmay qoldim. O'zim ham bilmayman. Qachon buni xafa qilasan, a? Na tinchgina kelishib o'ynasang bo'lmaydimi? Nima bo'ldi, a? Bo'ldi, janjal qilmanglar, bo'ldi. Nima bo'ldi? Men a? Bor xonangga kir. Ha, mayli, bolla kelishib o'ynashadi. Sen ham oshirib yubording, bo'ldi endi. Yo'q, shuni katta deyishgandi-ku. Bino oydek ekan. Suqsurda yigitni boshini aylantirib tegib olganda. Shunaqami? Voy, ana emas ekanda. Shuning uchun ham Zebaba ko'cha chiqmay qoldilarmi? Ha. Uyalgandan chiqmagan. Uyalganidan.
farzandı da. Ne maksiyem çıdaydı. Men aytgan kitobni okuyapsan mı? Ha. Şiiri yodladın mı? Yodlavamman. Ko'proq kitob o'qigin, she'r yodlagin. Ana o'lgur telefondan foyda yo'q. O'zingga, sog'lig'ingga zarar. Xo'p. Sen-chi, rasmlarni chizib bo'ldingmi? Ha, buvijon. Men hammasini bitta-bitta ko'rib chiqaman hali. Oyjon, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Yaxshi. Nevaralarim bilan suhbatlashib o'tiribman. Keling. Sizda maslahatli gapim bor edi. Xo'p, o'tiring, eshitaman. Xo'p. Ertadan ishga chiqsam degan edim. Buyurtmalarimiz ko'payib ketibdi, qizlar ulgurisha olmayotgan ekan. Shunga ruxsat bersangiz, oyijon. Ha. Turmushga chiqqandan keyin ish ko'payadi. O'zingiz yaxshi bilasiz. Qozon, tovoq, er, bola, chaqa, kir, chir hammasiga ulgurish kerak. Mayli, o'zingizga qarang. Agar hammasiga ulgursangiz, o'shanga qarab ish qilamiz. Sizni tashvishga qo'yib qo'ymaslikka harakat qilaman albatta. Jasur beydan so'radingizmi? Ruxsat berdimi? Bugun kechki payt kelsalar, maslahatlashib ko'rmoqchi edim. Yaxshi. Agar u rozilik bersa, biz ham mayli deymiz, ilojimiz qancha. Rahmat oyijon, boringizga shukr. Assalomu alaykum, keling aka. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Marhamat, o'tiring. Keling, keling. Yaxshimisiz? Rahmat. Bormisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi yuribsizmi o'zi? Xudoga shukr. Sizlaringiz yaxshimi? Rahmat, rahmat. Bir ikki marta yo'qlab kelsam, yo'qsiz. Ko'rinmaysiz ishda. Ha, yo'q. Endi mana bu to'y tashvishlari bilan ko'rmaysizmi? Ovora bo'lib qoldim. Oxirgi bir haftada shunaqa bo'lib qoldi aka. Uzr aka. To'y bu yaxshi narsa. To'y tashvishlari, lekin ishxona restoranni boshqarish ham bu o'zi emas ukam. Har kuni ishxonadan xabar optirish kerak. Bir hafta shunaqa bo'ldi. Endi bu yog'iga bunaqa bo'lmaydi, xudo xolasa. Yaxshi, bunaqa qaytarilmasin-da. Mana shu ishni vaqtida bajarish kerak bo'ladi. Agarda u bu muammo bo'lsa, menga qo'ng'iroq qiling. Qanaqa muammo bo'lsa, hal qilamiz. Rahmat, harakat qilaman ishonchingizni oqlashga. Yaxshi, men ketdim bo'lmasam. O'tirsangiz bo'lardi, choy-poy ichib ketardingiz. Boshqa payt choy icharmiz. Yaxshi qoling. Rahmat aka, xush kelibsiz. Sog' bo'ling. Aman. Xo'p, rahmat katta. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ovqatlanasizmi? Yo'q, qornim to'q. O'z nimaga uxlamadingiz? Sizni kutib turgandim. Sizdan bitta iltimosim bor edi. So'rang. Aytgancha, bolalar ko'nib ketishdimi? Ha. Rahmat sizga. Bolalarim bag'rimda siz, yonimda siz. So'ramoqchi bo'lgan gapim ertadan ishga qaytsam degan edim. Qiynalib qolasiz-da, Sevara. Keyin bolalar bor, uy ishlari deganday. Eplayman. Mayli, eplasa chiqib o'ring, qarshiligim yo'q. Ammo Sabina meni qo'g'irchog'imni sindirdi, qarin. Yaxshi bo'pti sindirgan bo'lsa. Sen ham nega noziklarni qo'g'irchog'iga tegasan? Qizim, xafa bo'lma. Dadang kelsin, yangisini olib beradi. Oyijon, kelin olib kelin bo'ldingizmi? Xizmatkorim bor deb bolalarini sizga tashab ketdimi? Uy ishlarini o'zi qilyapti, bildingmi? Men ovqat qilyapman. Keyinchi, mana kecha ishdan olib kelgan pullarni meni qo'limga olib kelib berdi. Ilhomni to'yiga ishlatarsiz dedi. Voy, oyijon, shu Sevarani puliga qarab qolgan kuningiz bormi sizni? Sevara uyim joyim deydigan, tushundingmi? Sen bilan men o'ylagandek emas. Oyijon, kelganiga ko'p bo'lmay. Og'zingizni moylab qo'ydimi, a? Voy, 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 voy. Og'zingizdan bol tomi maqtayapsiz, a? Keling. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Uzr, ozgina kech qoldim. Ovora bo'psiz-da. Sizga oshxonaga kirmang degandim-ku. Hech qisi yo'q. Opajon, siz yaxshimisiz? Siz ishdan bo'shamasangiz ham bo'ladi. Tayyor cho'ringiz bor-ku. Sabina. Men senga nechta marta aytgandim, qizim? Kattalarning telefoniga tegilmaydi deb. Sevara,
Kızınızı, qo'g'irchog'ini alamini shu yo'l bilan olyapsizmi boladan? Opa, bola aziz, odob undan ham aziz. O'zimni bolalarimga ham telefonga tegizirmayman. Sabinani bir necha marta ogohlantirgandim, kattalarni telefoniga tegmagin deb. Ha, sirlaringiz ochilishidan qo'rqyapsizmi? Yigitni boshini aylantirishni o'zi bo'lmagandir, to'g'rimi, Sevaraxon? Sen o'zingni bunaqa sipo tutmagin. Mani oyim yaxshi ayol, o'zingizni biling, har doim uyimizga kelib janjal qilasiz. Betarbiya. O'chir ovozingni. Agar senlar yaxshi bo'lganingda, senlarni dadang tashlab ketmagan bo'lardi. Tasqara. Oyjon, ketdik bu yerdan. Qarama menga unaqa. Nima bo'lyapti bu yerda? Nima bo'lyapti o'zi? Tinchlikmi o'zi? Tinchlik yo'q, tinchlik yo'q. Nima bo'ldi? Sen arzandan haydamoqchi meni o'zimni uyimdan. Qachon kelsam janjal. Bu yerda tinchlik. Yaxshi, o'zingni bola emas. Agar o'zingni bolang bo'lganda ko'chaga chiqarib haydardilaring meni. Nima bo'ldi o'zi? Sabina yur ketdik. Nima bo'ldi deyapman? Hech nima bo'lgani yo'q. Eshitishni ham xohlamayman. Jigar topilmaydi, xotin topiladi, tushundingmi? Sen nimaga bunaqa o'zingdan o'zing o'zgarib qolding? Xotining keldi, o'zgarib qolding. Oldin boshqacha eding. Senda mehr ham qolmadi. Seni boshingni aylantirib-aylantirib tegvogan ikkita bolasi bilan. Sen o'tiraver ahmo bo'lib. Sendan umuman men xafaman, tushundingmi? Nima gap o'zi? Tinchlikmi? Sabina oyimning telefonlarini o'ynayman deb sindirib qo'ydi. Sabinaning oyisi esa oyimni yomon ayolga chiqardi. Men senga necha marta aytdim? Tilingni tiygin deb. Tiling tiysang nima bo'ladi? Borxonangga kir. Chaqirmagunimcha chiqma u yerdan. Ozgina tilini tiysa bo'ladi-ku. 2-3 kun moslashib ketgandan keyin hammasi yaxshi bo'ladi. Mana men sizga aytdim. Bularning hammasi jonimga tegib ketdi-ku. Parizoda, bu yerdan ketamizmi? Bizni baribir o'gay deb sig'dirishmayapti-ku. Akajon, qayerga boramiz? Bilmadim. Dadamnikiga borsak, u yerda bolalari bor. Nima qilamiz? Hayronman. Bolalarning orasiga tushib, yaxshi yomon bo'lmaylik. Biz alohida yashaylik. Shunda hammasi joyiga tushadi. Xo'p, nima qildingiz? Ota-onamdan kechib ketaymi endi? Bir muddat alohida yashasak degandim. Voz keching deb aytganim yo'q. Bolalarni har doim yig'ratib yasha olmaymiz-ku. Olgan buyurtmalarimni bitqazishim kerak. Bu ahvolda yashab bo'lmaydi. Qochib ketamizmi, aka? Yo'q, agar qochib ketsak, onajonimiz xafa bo'ladilar-ku. Mayli, yur, biror iloji topilar. Qizim. Labi. Avval bolalarni olib keling. Keyin ovqatga tushasiz, boring. Xo'p, choy qo'yasan. Akajon, qayerga boramiz? Bilmadim, yuraveraylik. Mayli, bir gap bo'lar, yur ketdik. Ha? Oyjon. Nima? Tinchlikmi? Bollar yo'q. Voy. Voy shurun. Shoshma. Voy. Tushunmadim. Men ham birga boraman. Tushunmadim. Onasi? Assalomu alaykum. Kechirasiz. Sergeliga qaysi avtobus boradi? Bu yerdan Sergeliga avtobus yurmaydi. Bo'lmasam ketdik. To'xta. Qayerga ketyapsizlar o'zi? Biz uydan qochib ketdik, urush bo'lmaydigan joyga. Ota-onangiz biladimi o'zi? Uydagilarimiz bilmaydi. Qidirib qolsa-chi hozir? Xavotir olishayotgandir balkim. Yaxshi emas kichkina bolalarni uydan chiqib ketishi. Yuringlar, men sizlarni uylarga borib qo'yaman. Qayerda turasizlar o'zi? Sergelida. Yuringlar, bo'lmasa sizlarni olib borib qo'yaman. Hech qayerda yo'q-ku. Mayli, hozir bo'lmasam, bu yerdan o'tib, u yerga yuramiz. Tushundinglarmi? Oybek. Nima qilyapsizlar bu yerda? Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz? Voy, kimsiz o'zi? Yaxshimisiz? Men otasiman bularni. Nimaga bolalarni bu ahvolda tashlab qo'ydingiz? Bolalarga ham shunaqa be'tibor bo'ladimi? Xo'p, xo'p. Rahmat, sog' bo'ling. Biz sizlarni tushundik. Uzr, kechirasiz. Ketdik bolalar. Bu nima qilganinglar? Boshqa bunday qilmanglar, tushundinglarmi? Voy.
Vay aylanıp gitti. Asal kızım. Assalamu alaikum babacan. Hoda'ya şükür. Sağ aman iken. Kırılar içkereke. Kırılar. Oğlum otur içi. Oğlum Cesur. Biz ayın bile maslahatlaşıp bitti kararga geldik ha? Eğer sizler alakada tursaylar ikkalamızga ham yaxshi bo'ladi. Nima gunoh qilyapsiz-da? Bir kun janjal bo'lgan uyda 40 kun baraka ketadi o'g'lim. Biz uyimizda har kun janjal. Xotining yaxshi. Bolalarni deb urushib qolishlaring yaxshi emas. Shunday qilsak hammamizga ham yaxshi bo'ladi. Tushundingmi? Xo'sh. Endi dada, o'zi ular yaqinda ko'chib kelgan bo'lsa xo'p, ko'nikib ketish uchun ozgina vaqt kerakmi deyman-da. Mayli, men yana bir gaplashib ko'ray. Kirgan, maslahatlashgan. Lekin aytib qo'yaver. Meni aytganim aytgan. Qarorim qat'iy. Tushundingmi? Endi bor. Xo'p. Bo'ldi, o'zingni bos onasi. Voy bolajonim, men charchamadimmi? Yo, charchaganim yo, ajo. Sengacha bitta yaxshi yangiligim bor, bola. Qaraqa yangilik? Mana bu qo'shnilarni aytishcha, Irodani yaxshi ko'rgan bolani o'zini sevgan qizi bor ekan. Yo'q, rostana? Ha, to'y bo'lmapti. Uni ustiga Iroda shu kunlarda chet eldan kelibdi. Bolajonim, senchi Iroda bilan uchrashib, yaxshilab gaplashib ko'rgin. Agar u rozi bo'ladigan bo'lsa, men yana sovchilikka boraman. Xo'p, shunaqa bo'ladigan bo'lsa, men bugun o'g'aplashib ko'raman, oyijon. Jasur aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Grant yutsan deb eshitgandim. To'g'ri eshitibsiz. Yaxshi borib keldingmi? Rahmat, yaxshi. O'zgaribsiz ancha. Ha. Siz aytgandek, o'zimizdan qo'ymasin. Siz qadrli degan urf odatlarni endi tushundim. Ancha ulg'ayibsan, yur gapirib berasan. Yuring. Berilgan ishga mas'uliyat bilan yondashgin. Sekin-sekin ko'nikib boraverasan. Boraver, keyin gaplashamiz, xo'p? Xo'p bo'ladi, tushundim. Ilhom, yaxshimisiz? Ya, assalomu alaykum opa. Tuzoqsiz? Tinchlikmi bu yoqda yuribsiz? Jasur 2-3 kundan beri kelmayaptilar. Jasur akam restoran ishlari bilan bo'lib ozgina band bo'lib qoldilar. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Nega yo'qlamadingiz? Jasur gaplashib olaylik. Kecha uyga kelmadingiz. Ishda bo'lib turadi-yu. Nima tergovmi bu? To'g'risini ayting. O'zgarib qolyapsiz. Biron kishini yoqtirib qoldingizmi? Nimaga bunaqa savol? Bugun ishxonangizga o'tgan edim. Bitta qiz bilan o'tirgan edingiz. Hali orqamdan ish qilyapman deng. Mengacha tergashlaringiz umuman yoqmayapti, tushunyapsizmi? Keyin meni balki kim bilan uchrashimni belgilab berarsiz-a? Jasur, oila tergov emas, majburiyat bo'ladi. Ayolingiz bo'lgandan keyin so'rashga haqqim bordir. Aytaymi kimligini? Iroda edi. Mehosdan uchrashib qoldik. Keyin kuzatib qo'ydim. Bo'ldim, shunga shunchami? Bugun Iroda. Ertaga boshqasini kuzatib qo'yasiz. Mencha. Kechasi bilan xavotirda kutib o'tiramanmi? Agar o'zaro ishonch bo'lmasa, oila parokanda bo'lib ketadi, Jasur. Hayot tajribamdan kelib chiqqan holda aytyapman sizga. Axiri, aqlligingizni aytdingiz-da shu gapingiz bilan. Men indamayapman-ku, siz erkaklar bilan ishlayapsiz deb. Menga qarang. Meni tinch qo'ying, xo'pmi? E bo'pti. Ha.
Cesur yaxşı mı balam? Uziz, bollariz. Rahmat oycan, yaxşı. Oğliz kemadılar mı yüke? Bir haftadan beri kelmeyapti. Ha? Tinchlik mi? Oycan, menga yordam bering. Ha? Oğliz bilan urushib qoldik. Birinchisi xato bo'lishi mumkin. Lekin ikkinchisi... Qachon tinchgina yashaysizlar, ha? Odam sabrli bo'lishi kerak. Darrov qaror chiqarmasligi kerak. Bir-biringlarga ko'ngil qo'yib turmush qurdinglar. Do'st dushmanni oldida tinch yashasanglar nima bo'larkin, ha? Sizlarga qarab turib hayron qolaman. Nimaga hamma narsaga shukr qilib yashamaysizlar? Sabr toqat bilan. Yaxshi. Yana bir marta yordam berishga harakat qilaman. Xo'p, oyijon. Rahmat. Bugun katta banket bor. Kecha bitta muammo bo'lsa kerak. Ha, hozir ko'rsam. Albatta. Xo'p, shu payt telefon chaqirdim. E'tiborli bo'lgin. Xo'p. Bunga ko'p ham ishonma. Ha, u bolachami? U bolachi narigi mahallada turadi. Bilishim bo'yicha ota-onasi ham yo'q. Buvisi bilan yashaydimi, shunaqa bo'lsa kerak. Har kuni yordam so'rab keladi. Bir-ikki marta haydab bordim-a, baribir kelibdi-yu. Jasur aka haydab boringmi? Nimalar deyapsan? Bor, Salohiddin. Ana ustolga joy tayyorla. Men o'zim u bilan gaplashaman. Yaxshilab qara. Men sen bilan tanishmoqchi edim. Ol choydan ich. Katta bo'lsa sizdagi bo'laman. Nima uchun? Chunki siz yaxshi odamsiz. Ovqatingni yeyaver. Oyjon, yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi. O'zing ishlaring yaxshimi? Rahmat, yaxshi oyjon. Ishlarim yaxshi. Dadam ko'rmaydilar? Dadang korxonada. Kelib qoladilar, bolam. Oilada kelishmovchilik bo'lib turadi. Yillar kerak bir-birini tushunib yashash uchun. Xotining kelgandi. Shikoyat qildim yana mendan? Sendan xavotir olibdi. Onu doğru düşün. Unga ham qiyin. Yana sendan ham ajralsa oson bo'lmaydi. Hammaga qarshi chiqib uylanding. Cho'qqiga chiqish qiyin emas. O'sha cho'qqida uzoq turish qiyin. Tushundingmi? Gapingiz to'g'ri, oyijon. Lekin men ishlarimga aralashadigan xotin menga kerak emas. To'g'risini aytsam, men o'ylab ko'rishim kerak yaxshilab. Men o'zim hal qilaman, oyijon. Siz xavotir olmang. Mayli, bolam. Uyingga bor. Ye, oyijon. Nima meni haydayapsizmi? Bir kun qolsam nima qiladi? Bir o'zimni xonamda uxlamoqchiman, oyijon. O'zing bilasan. Jasur aka, sizga bizga o'zi nima bo'lyapti? Nega uyga kelmayapsiz? Nima so'roq qilgani keldingizmi? Sevara, bir muddat alohida yashaylik degandingiz. Shunda ham muammolaringiz tugamayapti. Tushunmadim.
Nega unaqa deyapsiz? Balki biz xato qildikmi? Shoshdikmi? Bilmayman. Nimadir bo'lib ketdi. Lekin men shuni aniq bilaman. Biz birga yashab keta olmasak kerak. Nega? Siz oila muqaddas deb o'zingiz aytardingiz-ku. Men tushunmayapman o'zim ham. Sevara. Balki bizga biroz vaqt kerakdir. Biz bir-birimizni tushunishimiz kerak-da. Tushunyapsizmi? Qancha vaqt kerak? Bilmadim, Sevara, bilmadim. Jasur aka, kecha sizni ko'rganimda hayotdan umidlari uzilgan odamga o'xshardingiz. Madina, siz bilan uchrashishim shu kungacha hayot yo'limda bosib o'tgan yo'limni yana bir bor ko'zdan kechirishga imkon berdi. Endi o'ylab qarasam, juda ham katta xato qilgan ekanman. Ota-onam aytganda, ularni tushunmagandim. Ozgina tashvish kelganda, irodasizlik qilish bu insonni bor budidan ayrilishga olib keladi. Shunday vaqtlar bo'ladiki, voz kechib ketish qaytishdan-da osonroq bo'ladi. Xo'sh ketdingiz deylik. Keyin nima bo'ladi? Bir qalbga muhabbat deb ekkan umidingiz nafratga aylanmaydimi? Hayot mohir muallim. Garchi gapira olmasa-da, yaxshi tushuntira oladi. Irodasizlik bilan qilgan qarorlaringiz oqibatida katta xatoga yo'l qo'yishingiz mumkin. Sizga berilgan ishonchga erishish oson bo'lmadi-ku. Endi hammasini bir lahzada yo'qqa chiqarmoqchisiz. Shuni unutmangki, hayot sizga har qanday vaziyatda ham tanlash imkonini beradi. Hayot bu kichkina hovli. Hovlingizga xohlasangiz gul ekasiz. Xohlasangiz tikanzorga aylantirasiz. Voy, salom qo'shnijon. Voy, assalomu alaykum qo'shni, yaxshimisiz? Omonmisiz? Rahmat. Kiring, bir piyola choy qilib bering. Voy, rahmat. Ketayotgandim. Haliga. Mana qo'shningiz qaytib keldimi? Sevaraxon. Qayerdan bildingiz qo'shni? Voy, meni bilmaysizmi? Yer tagida ilon qimillasa bilaman-u. Voy, ana qizi Parizod. Parizoda, kel bu yoqqa qizim. Kel qizim. Voy, aylanib ketdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ha. Akang ham yaxshimi? Ha, yaxshi. Mehmonga keldinglarmi? Yo, oyim ishlari ko'p ekan. Buvimnikiga bizni tashlab ketdilar. Ishdan keyin olib ketadilar. Ha, olib ketib bo'pti. 2 kundan beri shu yerda qaytib kelgan. Voy, opa. Ha, bo'pti, mayli, bor, o'yna qol. Hay, aylanib ketdik. Bola nimani ham biladi? A, balki biror bir ishi bordir, qo'shni. Voy, biram laqmasiz. Bunaqalarga er topish pista chaqqan degan. Ha, mayli, bo'pti, men uyga kirishim kerak. Yordam beringlar. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi qizim? Voy, bola. Sinim, sinim, sinim. Sardor ko'tar. Nima bo'ldi? Assalomu alaykum, tog'ajon. Va alaykum assalom, qalaysiz? Yaxshi. Nimaga vaqtli qaytding? Parizoda bugun maktabga kelmadi. Oybek esa javob so'rab ketdi. Parizoda kasalxonaga tushib qopti. Dori ichib qo'yibdi. Rostami? Bo'ldi, sen xavotirlamagin, xo'p. Men hozir kelaman. Voy, Iroda? Yaxshimisan? Ishlaring bo'layaptimi? Sog'liging yaxshimi? Tuzalmisan? O'zi yaxshimisan? Nima qilyapsan bu yerda? Ish taklif qilishgandi, shunga uchrashgani kerdim. Zo'r. Meni ham ishga taklif qilishdi. Yaxshi. Ancha o'zgarib ketibsan. Juda ham chiroylisan. Rahmat. Uylandingmi? Yo'q, uylanmoqchiman, lekin bir narsaga o'ylanib turibman. Nimaga? Men sochi jo'natsam, sochi jo'natgan qizim menga rozi bo'larmikan? Shu savol meni juda ham qiynayapti. Kim u qiz? Sen uni yaxshi taniysan. Kim? O'ylab ko'r, mahallamizdan. Nargizmi? Ayo, emas. Bilasanmi, Iroda, men o'tmishdagi hamma narsani yana qaytadan tiklamoqchiman. Sen uyinga onamni sochi qilib jo'natmoqchiman, agar sen rozi bo'lsang. Sen o'ylab ko'r, hammasi yaxshi bo'ladi. Uydagilar nima deysiz shu? Mayli, o'zingni ehtiyot qilgin. Xo'p. Xo'p. Mayli. Bo'pti. Yaxshi ketvor.
Kızım yakışı mısın? Nima gona qilding? Oy can siz yomon ayol emassiz ha. Nega Manzura opa sizni yana bittasini boshini aylantirdi deb aytdim. Kechir meni peshonasi sho'rona. Bo'ldi oyi siqilmang. Kızım, bizden hafa bol değil mi? Kim yığladı seni? Sen yığlamakın, hop mu? Biz oylama değil mi? Oyini, akeyini, beni oylama değil mi? Nima gapim bolsa, menge etkin, oyinge etkin, akenge etkin. Lekin, hafa bolup buna kışlar kılıp yürümekin. Oyini hafa kımakin başka, hop mu? Hop kızım, ki. Oy, uzun masal kızım. Üyge ketemez. Min uzun.